Xo'p, zapisimiz ham boshlandi. Slaydimiz ham ko'rinyapti hammaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Klinik psixologiya kursimiz aziz ishtirokchilari. Aziz, mana shu darslarimizni men nimanidir o'rganaman. Shu klinik psixologiya sohasidagi butun dunyo bo'yicha olib borilayotgan yangiliklardan boxabar bo'laman degan bir maqsadda ushbu darsga qatnashish istagini bildirgan aziz ishtirokchilar. Sizlar bilan birga ekanligimdan xursandman. Birinchi navbatda o'ylaymanki, mana shu darsda o'zingizlar maqsad qilgan, o'zingizlar xohlagan bir yangi psixoterapevtik amaliyotlarni, psixologiya va psixoterapiya sohasidagi eng asosiy yangiliklardan boxabar bo'lasizlar degan umiddaman va men ham qo'limdan kelguncha sizlarga harakat qilaman eng yaxshi bilimlarni berishga. O'zimni tajribamdagi hozir o'qiyotgan ma'lumotlarim, o'qiyotgan joyimda olayotgan bilimlarimdan sizlarga ham bo'lishishga harakat qilaman. Bugun so'rovnoma jo'natdim va so'rovnomada ko'rinib turibdiki, ushbu kursda qatnashayotganlarning ko'pchiligi, men hozir bir daqiqa guruhga yozishni ochib qo'yaman va sizlar bemalol guruhda yozib, savolingiz bo'lsa berib turishingiz mumkin bo'ladi guruhda yozib. Menimcha ovozim hammaga yaxshi eshitilyapti. Xo'p, guruhga yozuvlarni ochib qo'ydim. Bemalol guruhga savolingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Men shunaqa xohlardimki, qanaqadir savol-javob tarzida, suhbat tarzida bu darslarimizni olib borishni imkon qadar harakat qilaman. Qanaqadir sizlar bilan birgalikda savolinglarni olib, savollarga javob berib, ushbu darsni olib borishga. Xo'p, bugungi birinchi darsimiz o'zida ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Birinchi navbatda shuni bir tekshirib olib. Ha, ovoz yaxshi eshitilyapti. Yaxshi. Aha, juda ham yaxshi. Ovoz yaxshi eshitilayotgan ekan, endi bismillah deb boshlaymiz birinchi darsimizni. Manam yaxshi o'rnashib olib, birinchi darsimizni boshlayman. Birinchi darsimizni mavzusini anormal psixologiya sifatida tanladim. Anormal psixologiya o'zi nima? Klinik psixologiya o'zi nima? Nima uchun bizani yurtimizda klinik psixologiya hozirgacha hali bu yo'nalish o'qitilmaydi? Nima uchun bu yo'nalish yo'q? Soha mutaxassisi klinik psixolog degan mutaxassislar juda ham kam degan savollarga avvalo bir javob berishga harakat qilamiz. Bu anormal psixologiya. Anormal psixologiya bu oddiy so'z bilan aytadigan bo'lsam, bu anormal, ya'ni normal emas. Normal emas, normaldan tashqari deb tarjima qilsak bo'ladi anormal psixologiyani. Bu mavzuga kirishdan oldin birinchi navbatda men o'zimni tanishtirsam, ya'ni Elchin Toliyev o'zi kim degan savolga javob berib o'tsam. Elchin Toliyev klinik psixolog, psixoterapevt, Psixomet 24 psixoterapevtik ambulator davolash klinikasida faoliyat yuritaman. 1 yildan oshdi, ya'ni bu klinikada faoliyat yuritayotganimga bundan oldin ham ko'plab psixoterapevtik markazlarda o'zimni faoliyatimni olib borganman. Insight psixologiya markazida Toshkent shahridagi, hozirgi Taskin psixologiya markazida o'zimni faoliyatimni olib borganman. O'zbekiston Milliy universitetining amaliy psixologiya fakultetini bitirganman va hozirda Turkiyaning Xalich universitetining klinik psixologiya sohasi bo'yicha magistrantman. Klinik psixologiya sohasi bo'yicha Turkiyaning Xalich universitetida tahsil olaman. Hozirda ham Turkiyadaman. Shu sababli biroz vaqt masalasida, masalan, bizda hali kech tushgani yo'q. 2 soat oldinda, soat 16:00 ozgina o'tdi. Xo'p, qanaqadir muammolar kelib chiqdi ilk boshda vaqt belgilashimizda. Xo'p, klinik psixologiya sohasida o'qiyman dedim. Sxematerapiya, xalqaro sxematerapiya assotsiatsiyasi a'zosiman. Ko'rishingiz mumkin bu yerda sxematerapiya assotsiatsiyasi a'zoligim haqidagi guvohnoma, ya'ni
sizlarga darslarimiz davomida men buni batafsil tushuntirib, sxema terapiya bo'yicha ham hattoki bir ikkita darsni tashkillashtirib berishim mumkin. Ya'ni bu qanaqa terapiya, qanaqa ishlaniladi, qaysi holatda bilan ishlaniladi degan savolinglarga bemalol javob olishinglar mumkin bo'ladi sxema terapiya mavzusida. Ya'ni bu terapiya dunyo bo'yicha hozirda keng qo'llanilayotgan, ommalashib borayotgan tobora terapevtik amaliyotlardan biri hisoblanadi. O'ylaymanki, o'zim haqimda yetarlicha ma'lumotlarni berdim. Turkiyaning Haliç Universiteti magistranturam. Shu bilan birgalikda Ariel Universitetida umumiy psixoterapevt sifatida umumiy psixoterapiya, amaliy umumiy psixoterapiya bo'yicha hozirda o'qib kelyapman. Va bu yoqdagi o'qish davomida 18 xil, 18 turdagi psixoterapevtik amaliyotlarni o'qish bilan bandman. Hozirgacha bir qancha terapiyalarni tugatdim. 8-9 tugatdim terapiyalarni. Bulardan mana uje anaqalarni ham oldim. Sertifikatlarni ham oldim. Ya'ni bular solution, ya'ni yechimga qaratilgan terapiya o'zbekchasi va bog'lanib qolishga qaratilgan terapiya. Bag'imlilik terapiyasi deyiladi. Ya'ni bog'lanib qolish holatlari, bu giyohvandlik holatlari, alkogolga bog'lanib qolish, turli xildagi o'yinlarga qaramlik holatlari bilan ishlatiladigan terapevtik amaliyotlar. Ushbu dardlarni tashkil qilishda asosiy maqsad ya'ni bizani yurtimizda ham, aynan O'zbekistonda ham psixoterapevtik sohani yaxshi rivojlantirishga ozgina bo'lsa-da hissa qo'shish, yangi zamonaviy psixoterapevtik amaliyotlardan boxabar qilish va qo'limdan kelgancha ushbu yangi psixoterapevtik amaliyotlarni o'rgatish hisoblanadi. Ya'ni hozirgi kunda aytishim mumkin, yangi zamonaviy psixoterapevtik amaliyotlar bizani yurtimizda, bizani sohada juda ham kam qo'llaniladi va juda ham kamchilik mutaxassislarda bor. Bizani asosiy maqsadimiz, mana asosiy maqsadim, mana shu qiziqish bildirgan ishtirokchilarga eng zamonaviy, hozirgi paytda dunyo tan olgan, jahon standartlari tan olgan psixoterapevtik amaliyotlarni qo'llash va ora-orada guruhga ham qarab qo'yaman, qanaqadir savollar kelmadimikan deb. Xo'p. Eng yaxshi zamonaviy psixoterapevtik amaliyotlarni birinchi navbatda o'rgatish va bundan oldin psixologik, psixoterapevtik savodxonlikni oshirish. Ya'ni psixologik savodxonlik juda ham no'noq desang ham bo'ladi bizada. Chunki aynan bu sohani rivojlanishiga qaratilgan qanaqadir chora-tadbirlar, qanaqadir mashg'ulotlar, qanaqadir assotsiatsiyalar hozirgi kungacha ham tashkillashtirilmagan psixoterapevtik assotsiatsiyalar. Masalan, aytishim mumkin, shu sxema terapiya bo'yicha ishlaydigan mutaxassis EMDR terapiyasi deyiladi. EMDR terapiyasi bilan ishlaydigan mutaxassislar deyarli yo'q O'zbekistonda, yo'q desam ham bo'ladi bemalol. Bo'lishi mumkin bir ikkita mutaxassislar. Va sekin astalik bilan bu yangi terapiya, yangi amaliyotlarni yurtimizda joriy qilish. Bugungi suhbatlashadigan mavzuyimiz albatta kirish sifatida oldim. Ya'ni psixoterapiyaga kirish, klinik psixologiyaga kirish sifatida oldim. Klinik psixologiya darsiga kirar ekanmiz, birinchi navbatda norma va patologiya tushunchasiga duch kelamiz. Ya'ni har qanday holatda ishlash jarayonida biz normanimi, patologiyanimi, normal inson qanaqa bo'ladi, psixologiyasida buzilishi bo'lgan inson qanaqa bo'ladi degan savollarga albatta duch kelamiz. Va bugungi darsdan oladigan, beradigan mana, ya'ni ma'lumotlarim aynan mana shu norma va patologiya tushunchasini to'liq yoritib berish. Sinonimiyada norma va patologiya tushunchasi shakllantirish, ya'ni norma va patologiya haqidagi
aniq bir tushuncha hosil bo'lsin derdim-u, lekin norma va patologiya haqidagi aniq bir to'xtamga kelingan dunyo bo'yicha tushunchalar hozirgi kungacha yo'q, afsuski. Chunki sababini ham aytib o'taman, norma va patologiya deganda biz insonning xatti-harakatlari, uning vaziyatga, holatga nisbatan reaksiyalari, uning individual xususiyatlari, shaxsiy xususiyatlari, uning avloddan avlodga o'tib kelayotgan gen bilan bog'liq bo'ladigan qanaqadir xususiyatlari bilan bevosita bog'liq bo'lganligi, bir qancha faktorlarni bog'liqligi va atrofdagi voqea hodisalarga nisbatan insonning reaksiya bildirishiga qarab farqlanishi tufayli hozirgi kungacha hech qanday emas, o'sha norma va patologiya tushunchalar orasida turli xildagi bahslar mavjud. Bir shunaqa tushunchalar borki, insonning miyasini o'rganish bu dan ko'ra koinot yaxshiroq o'rganilgan insoniyat tomonidan degan tushunchalar bor. Albatta, bu to'g'ri, har qanaqa jarayon, holat, vaziyatga nisbatan inson psixikasi, insonning psixikasining reaksiyasi turlicha bo'lgani kabi norma va patologiya tushunchalarigacha hozirgi kungacha ko'plab bahslar bor. Lekin shunaqa bo'lishiga qaramasdan bizga asosiy kriteriyalar mavjud. Quvonarli holati, asosiy kriteriyalar mavjud. Biz bu holat norma, bu holat esa patologiya deyishimiz uchun. Bugungi asosiy suhbatlashadigan mavzuyimiz ham shu norma va patologiya tushunchasi. Xo'p, psixologiyada ruhiy normallik va patologiyani qat'iy jihatdan ajratish bu normal holat hisoblanadi. Ya'ni qaysi mutaxassisga bormang, norma bilan patologiya tushunchasini ajrata olsa, demak sizning muammoyingizga beriladigan yechim uchun birinchi qadamni qo'ydim. Siz ushbu sohada mutaxassis bo'lib yetishyapsizmi? Norma va patologiya tushunchasi haqidagi bilim, ko'nikma, tajriba, malakalarga egamisiz? Mijoz bilan ishlashda, psixoterapevtik amaliyotlarni olib borishga bir qadam oldindasiz. Xo'p. Norma va patologiya tushunchasini o'rtasidagi farq ruhiy kasallikning mavjudligi yoki yo'qligi mezoniga ko'ra yoki shaxsning xatti-harakatlarining umumiy qabul qilingan me'yor va qoidalarga muvofiqligi yoki mos kelmasligi holatiga ko'ra farqlanadi. Ya'ni norma va patologiya tushunchasi insonning psixikasida norma holatdami yoki qanaqadir patologik holat bormi degan asosiy g'oyani ilgari surib, ya'ni bu holatda patologiya insonning psixikasida patologiya mavjudmi? Demak, bu holat norma emas degan tushunchaga keladi aslida. Erik Fromm'ni shunaqa bir tushunchasi borki, normal psixiatriyadagi o'sha norma patologiyadan biroz farq qiladigan tushuncha, normal ya'ni ruhiy sog'lom odam mehnat qiladigan, ijtimoiy moslashgan, ya'ni jamiyat bilan bevosita muloqotga kirishadigan, unga to'g'ri reaksiya bildiradigan va o'zini oilasini yaratishga qodir shaxs. Mana shu uchta kriteriyani, uchta jihatni Erik Fromm normadagi inson sifatida sanab o'tgan. Ya'ni normal, ya'ni ruhiy sog'lom odam mehnat qiladi, birinchi navbatda ijtimoiy moslashgan bo'ladi va o'z oilasini yaratishga qodir bo'ladi degan fikrlarni sanab o'tgan. Xo'p, norma ruhiy salomatlik yoki qanaqadir psixologik patologiyani bo'lishi bu turli xildagi o'sha patologiyadagi simptomlar. Hozir buni bir nechtasini sanab o'taman, ya'ni patologiya tashxisini qo'yish uchun, patologiya bo'lishi uchun, insonda psixopatologiya bo'lishi uchun qanaqa simptomlar, qanaqa kriteriyalar bo'lishi kerak degan savolga javob berib o'taman albatta. Lekin mana shu simptomlarning mavjudligi yoki yo'qligi emas, balki psixiatrik faoliyatning turli jihatlari va darajalarini o'z ichiga olgan murakkab va ko'p o'lchovli tushunchadir. Bu nima degani? Ya'ni norma va patologiya deyishimiz uchun bu inson normada, bu inson psixikasida patologiya bor degan tushunchani biz
o'zimizni oldimizga qo'yishimiz va bu insonga mana shu bu norma, bu patologiya deb degan holatni tashxisini qo'yishimiz uchun bu insonda faqatgina o'sha patologik simptomlar emas, balki o'sha psixiatrik holatlarni turli jihatlari, ya'ni patologik holatni turli darajalari. Hozir buni sanab o'tamiz, qaysi kriteriyalar bor va mana shu kriteriyalar ham o'ziga xos darajalanadi. Va mana shu darajalarga qarab biz norma va patologiya tushunchasini bu insonga qo'llashimiz mumkin bo'larkan. Xo'p, anormallik holatini, ya'ni norma bo'lmagan patologiya holatini aks etishi insonda eng avvalo siqilish holati bilan vujudga keladi. Insonda doimiy siqilish holati, atrofdan norozichilik holati, doimiy rohatsizlik va hayotdan, atrofdagi insonlardan, o'zini ishidan, yaqinlaridan norozilik va siqilish hissi vujudga keladi. Birinchi patologiyani aks etishi bu siqilishda, ya'ni insondagi siqilish holatida deyishimiz mumkin. Va ikkinchi patologiyani aks etish holati bu funksionallikni biz buzilishi, ya'ni oddiy so'z bilan, oddiy til bilan aytganda rejani buzilishi deyishimiz mumkin. Bu uyda, ish joyida yoki bo'lmasam shu o'qish joyida bajarishi mumkin bo'lgan majburiyatlar, bajarish mumkin bo'lgan vaqtlar, soatlar yoki bo'lmasa qilinishi kerak bo'lgan ishlarda rejaning buzilishi, funksionallikning buzilishi, samaradorlikning keskin pasayib ketishi bilan izohlanadi. Xo'p. Orada savollarga ham qarab qo'yaman. Qanaqadir savolingizlar bo'lsa, bemalol guruhga yozib qoldirishingiz mumkin. Hozircha savollar yo'q ekan. Ha, zaps qilinyapti dars. Xo'p, anormallikni aks etishi deb ikkita eng asosiy xususiyatni aytdim. Bu insonda doimiy siqilish, har doim har bir vaziyatda, har bir holatda o'zidan zerikish va atrofdan zerikish holati va funksionallik, ya'ni insonda rejimning buzilishi, bu ishda, uyda, o'qishda yoki atrof muhit bilan bo'lgan munosabatlarda turli xildagi rejimni buzilishi. Endi norma va patologiya deb tashxis qo'yishimiz uchun bir qancha misollar, bir qancha holatlarni asosiy 5 ta sanab o'tadigan kriteriyalarimiz bor va shu asosiy kriteriyalarimizni sanab o'tadigan holatlarimizni tushuntiraman va mana shu 5 ta holat bilan siz norma va patologiya holat haqida umumiy bazaviy tushunchani olishingiz, bazaviy tushunchalarni miyangizda shakllantirishingiz mumkin. Bunda birinchi holatimiz bu adaptatsiya, moslashuv holati. Ya'ni normadagi insonda moslashuv holati qanaqa kechadi? Patologiya, psixopatologiyasida qanaqadir buzilishi bor, psixopatologiya anormal shaxsda moslashuv holati qanaqa kechadi? Adaptatsiya, moslashuv bu inson va uning psixologiyasining o'zgaruvchan turmush sharoitlariga moslashishi. Qiyinchiliklarni, stressli holatlarni, nizolarni, janjallarni, vujudga kelgan to'satdan vujudga kelgan insonni oldiga tushadigan turli xildagi holatlarni, instrumentlarni normal shaklda yengish qobiliyati hisoblanadi. Moslashuv, ya'ni bu odatda inson turli vaziyatlarni yengish, yechim topish, tajribadan o'rganish, rivojlanish va o'sish uchun yetarli resurslar va moslashuvchanlikka ega bo'ladi. Har bitta insonda, normal shaxsda, psixikasi normal insonda o'ziga xos moslashuvchanlik, adaptatsiya va qanaqadir vaziyatlarga nisbatan reaksiya qaytarish xususiyati mavjud. Va bu
Yani stres bardoshlilik ham deyishimiz mümkün. Vücuda kelgan stresli vaziyatlarga xos bo'lgan stres bardoshlilik. Patologiya holatida ise moslashish, qiyinchiliklar va moslashishda turli xildagi qiyinchiliklar vujudga keladi. Stresga dosh bera olmaydi, stres bardoshlilik bo'lmaydi va muammolardan qochadi yoki bo'lmasa vujudga kelgan muammolarni inkor etadi. Yo'q, unaqa emas. Ya'ni bir oyoqqa tura oladi. Hozir har bittasini man misol qilib, ya'ni hayotda uchraydigan patologiyalar bilan birgalikda, ya'ni misol qilib aytishga harakat qilaman, ko'rsatib berishga. Ya'ni ma'lum bu holatdagi insonlar ma'lum bir tartib yoki tizimga yopishib qoladi va azoblanadi. Kelinglar, birinchi mana shu adaptatsiya, moslashuv holatiga bir misol sifatida, o'rnak sifatida psixopatologiyalarni bir turdan misol keltirib aytishga harakat qilaman. Ya'ni aytaylik, travmadan keyingi stres buzilishi. Biz shunaqa tashxis qo'yiladiki, travmadan keyingi, ma'lum bir psixologik travmadan keyingi stres buzilishi. Ushbu insonda normadagi inson va travmadan keyingi stres buzilishi, ya'ni bu patologiya holatida kelgan holatdagi insondagi holat. Travmali jarayonni har doim his qilish, uni ichida yurish, travma yana kelib qoladi, yana o'sha psixologik travmatik holat, yana shu jarayonga men yashayman degan fikrni miyaga qayta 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 aylanishi va yoki bo'lmasa obsessiv kompulsiv fikrlar tashxisi qo'yiladi. Obsessiv kompulsiv fikrlarda miyadagi yopishqoq fikrlar nevrozi deyiladi. Masalan, aytaylik, kirlik haqidagi fikrlar. Man kirman degan fikrni miyada qayta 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 aylanishi. Ya'ni bunda normadagi insonda borib qo'lini bir marta yuvsa yoki bo'lmasa 3 daqiqa yuvsa tozalik hissi shakllanadigan bo'lsa, obsessiv kompulsiv fikrlarda qo'lini yarim soat mana shundoq suvni tagiga bir xil suvni tagida ushlab tursa ham tozalik haqidagi fikr, tozalik haqidagi tushuncha kelmaydi. Bu mana aytib o'tganimizdek patologiya. Bu vujudga kelgan tartib, o'sha man kirman degan adaptatsiya, miyadagi moslashuv, ya'ni bu adaptatsiya qanaqa fikrga moslashish, ya'ni man kirman degan fikrga miya uje adaptatsiya qilib qo'ygan, moslashib qo'ygan. Kirlik haqidagi adaptatsiya, kirlik haqidagi fikrga moslashish va bu fikr jamiyatni qurgan chegaralari, jamiyat qilinishi kerak bo'lgan, ya'ni oddiy so'z bilan aytsak, hamma qiladigan holat emas, hammadan boshqacha holat. Ya'ni men harakat qilaman, sizlarni o'zingizlarning tilinglarda oddiy tilda tushuntirib berishga darslarni har doim va jamiyat qiladigan qanaqadir normalar bor. Jamiyat, hamma jamiyat 5 daqiqa yuvsa qo'lini, bu esa yarim soat, 1 soat, hamma jamiyat 20 daqiqa, 15 daqiqa yoki 10 daqiqa dush olsa, vanna qabul qilsa, bu esa 2 soatgacha dush olish holatlari, mana normadan tashqaridagi holat, patologiya. Ya'ni bunda miya juda shunaqa holat kechadiki, normadan tashqari, ya'ni miyada patologiya bor, miya jamiyatdagi ma'lum bir tartibga, ma'lum bir intizomlarga moslashmaydi, ya'ni ko'nikmaydi. Bu o'zidagi o'sha kirlik haqidagi tushunchalarga adaptatsiya qilingan. Xo'p. Ikkinchi bizani kriteriyamiz, norma va patologiya tashxisini qo'yishimiz uchun ikkinchi kriteriya bu haqiqat va illyuziya tushunchasi. Xo'p. Ya'ni bu voqelikni, atrofda bo'layotgan voqea hodisalarni, tushunchalarni idrok qilish va tushunish holati. Uni fantaziya, masalan, normadagi insonni aytishimiz mumkin, o'zini tushlarini tush ko'rsa, yoki bo'lmasam qanaqadir gallyutsinatsiya, yoki bo'lmasam voqelikni inkor qilish. Masalan, normal inson tush ko'rsa, tushligini biladi. Qanaqadir voqelik to'satdan vujudga keldi,
va bu insonning psixikasi unga qanaqa reaksiya bildirishni biladi va shunga qarab moslashadi va xuddi shunaqa reaksiyani bildiradi. Patologiyadagi holatda esa qanaqadir tush va real hayotda, real holatga nisbatan bo'ladigan fikrlash holati bo'lmaydi. Ya'ni bu yerda tanqidiy fikrlash, mantiq degan tushunchalar va atrofdan kelayotgan, miya qabul qilayotgan ma'lumotlarni analiz qilish. Analiz va sintez tushunchalari bor. Ma'lumotlarni analiz qilish va sintez qilish tushunchalari, holatlari. Va shu bilan birgalikda ma'lumotlarni, atrofdan qabul qilinayotgan ma'lumotlarni mos ravishda reaksiya bildirish. Insonda ma'lum bir holat vujuddan to'satdan vujudga keldi va inson mos reaksiya bildiradi. Patologiyada esa aksincha. U mantiqiy fikrlash, axborotlarni analiz sintez qilish qobiliyatiga ega bo'lmaydi. Masalan, bunga ham yaxshi misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Panitsiki rastroysva, panik buzilish. Panik atakadan boshqa bir tushuncha, buni ham panik ataka darsida alohida tushuntirib beraman. Panik buzilish. Panik buzilishda insonda shunaqa holat vujudga keladiki, ya'ni to'satdan qanaqadir yuragi o'ynab, to'satdan vahimali fikrlar insonning miyasini qamrab oladi va bu uzun süre geçiş, uzun vaqt davom etmaydigan holat hisoblanadi. O'zi 5-10 daqiqa sursa ham insonning to'laqonli miyasida o'sha panik, vahimali hurmuchlar, xavotirlar bilan kechadigan jarayon hisoblanadi. Va bu holat inson, normal inson bir marta panik atakani kechirgan paytda bu normal holat ekanligini, ya'ni panik ataklar judayam deyarli har bir insonni hayotida kechadigan jarayon. Ammo patologiyada bu normal holat emas degan tushuncha har doim miyada aylanadi. Bu mani nimadir qo'yadi. Man o'lib qolaman. Man bo'laman. Man bo'laman. Ko'chada ichim ketib qoladi. Nima qilaman ichim ketib qolsa degan fikrlar aylantirib aylantirib panik buzilishga olib keladi inson. Ya'ni patologiya bo'ladi. Biz norma va patologiyani mana shunaqa haqiqat va illyuziya orasidagi qanaqadir farqdan aytishimiz mumkin. Yoki hozir misol qilib keltirgan o'sha obsessiv kompulsiv qo'lini yuvadigan odamga 100 marta yo'q, qo'ling toza bo'ldi, toza bo'ldi, toza bo'ldi qo'ling deb 100 marta sindirishga harakat qiling. Sizga 100 marotaba yo'q, mani qo'limda kirlik bor degan tushunchani qaytarishga tayyor bo'ladigan insonlar hisoblanadi. Bu ham albatta haqiqat, vaziyatni, bo'layotgan vaziyatni analiz qilish, sintez qilish holatida qanaqadir buzilish bor ekanligidan darak beradi. Xo'p, keyingi holatimiz bu tuyg'u va kayfiyat. Bu ham eng asosiy farqlashimiz mumkin bo'lgan jihatlardan biri hisoblanadi. Masalan, oddiy depressiya holatini vujudga misol qilib keltiradigan bo'lsak, depressiv holat, depressiv buzilishlarda insonda qanaqadir hissiyotlarni namoyon qilish, empatiya, rahm qilish, kimgadir achinish hissidan yiroq bo'lishadi bu insonlar. Ya'ni depressiv insonlarda achinish hissi, empatiya hissi, kimgadir yordam beray degan narsadan yiroq bo'lishadi. Normaldagi insonda achinish hissi, empatiya hissi, yordam berish hissi, hamdardlik bildirish hissi har doim bo'ladi. Bu ham farqlashimiz uchun eng asosiy belgilar. Slayddan ham o'qishinglar mumkin. Vaziyatga, har bir kishida vaziyatga mos keladigan va unga javob qaytaradigan tuyg'u, motivatsiya, ijodkorlik va hokazolarda yordam beradigan his tuyg'ularni keng doirasi, intervalligi har bitta insonda bor. Ammo patologiyadagi insonda motivatsion tushunchalar, motivatsion g'oyalar, kimgadir motivatsiya qilish. Masalan,
Bugün siz ovqat pişirdiniz, ovqat pişirmoqchisiz. Sizga ki bugün ben şu ovqatimni tayyorlaydigan kerak salat deylik. Salat tayyorlayapsiz va salatingizni chiroyli qilib bezatib, o'zingiz rohatlanadigan miyangizga o'sha dopamin, oksitotsin, serotonin ajralib chiqishiga sabab bo'ladigan chiroyli qilib o'sha tovoqni bezatib dasturxonga qo'yish uchun motivatsiya paydo bo'ldi. Agar haqiqatdan ham paydo bo'ladigan bo'lsa, siz normadagi insonsiz. Yana shuni aytib qo'yishim kerak shu joyda. Bugungi o'sha darsdan keyin siz o'zingizga ham tashxis qo'yishingiz mumkin. Bemalol normadagi insonmisiz, patologiyadagi insonmisiz. Juda ham ko'p kelib chiqadi. Ya'ni o'sha o'qishlarda yoki boshqa joylarda mana shu patologiyani kriteriyalari sanab o'tilgan paytda manda mana shu mana bunaqa patologiyani mana shu xati bor ekan, manda mana bunaqa jihati bor ekan. Demak, manda ham hozir haqiqatdan ham hozirgi davrda, hozirgi rivojlanayotgan internet asrida yashayapmiz. Bu zamonda patologiya degan tushuncha yo'q. Manda patologiya yo'q degan inson deyarli yo'q desam ham bo'ladi. Man bunaqa insonni shu tajribamda, hayotimda hali beri uchratmadim. Manda patologiya yo'q. Man ruhiy jihatdan soppa sog' insonman degan insonlar. Ama normadagi insonlar mavjud albatta. Yani normadagi insonni albatta hozir sanab o'tyapmiz. Atrofda bo'layotgan vaziyatlarga nisbatan yaxshi reaksiya bildiradi. Real voqea bilan, haqiqat bilan tushlarni, illyuziyalarni, noreal voqealarni farqlay oladi, analiz sintez qildiradi va vaziyatga xos bo'lgan hissiyotlarni namoyon qiladi. Masalan, hozir aytib o'tdik, o'sha tovoqni chiroyli qilib, salatni bezatib, chiroyli qilib dasturxonga tortish hissini oladigan inson, normadagi inson deb aytadigan bo'lsak, shundoq unaqadan tovoqdan qo'yib, shundoq dasturxonga tortib, ya'ni hech qanaqa empatiya yo'q bu yerda. Aytmoqchi bo'lgan narsam, hech qanaqa empatiya, motivatsiya degan tushuncha na o'zini qiladigan ishiga nisbatan motivatsiya, na boshqalarni atrofga nisbatan motivatsiya berish holati yo'q bunday insonlarda. Va ijodkorlik. Buni ham aytib o'tdim, o'sha ijod qilish, ya'ni misol keltirib o'tdim. Va atrofga bo'layotgan voqea hodisalarga nisbatan empatiya bildirish, achinish hissi. Ya'ni normadagi inson bir yeri og'riyor. Masalan, man borib aytaman depressiv holatga. Man shu qo'limni kesdim, pichoq mani qo'limni 1 santimetr ichkariga kirib shundoq kesdi mana shu bilagimni desam depressiv insonga. Ya'ni depressiyani og'ir turlarida. Yaxshi yoki shunaqa bo'ldimi? Yo'q, reaksiya mana shunaqa. Normadagi insonda esa voy nima bo'ldi, qo'lingni kesdingmi, doktorga bordingmi, nima qildi, keyin man senga yordam beraman, keyin mana bunaqa qilamiz, mana bunaqa qilsa yaxshi bo'ladi degan achinish, hamdardlik hissi bo'ladi normadagi insonda. Depressiv buzilishlarda, shaxs buzilishini bir qancha turlarda, hali shaxs buzilishi ham bu katta mavzu, buni ham alohida Xudo xolisi tushuntirib beraman, shaxs buzilishining qanaqa turlari bor. Shaxs buzilishlarining ko'plab turlarida bilishinglar mumkin, bu holatlarda empatiya juda ham kam, juda ham kam. Siz o'zingizni shu o'lib turgan holatingizni ham, ha, shunaqami? Ha, o'lyaptimi? Ha. Mana shunaqa reaksiya bildiradi. Shunaqa inson reaksiya bildiradigan insonlar haqiqatdan ham bor. Va bu ham normadan tashqaridagi holat hisoblanadi. Xo'p, va sevish holati, sevgi holati. Normadagi insonda albatta sevgi, sevish holatlari, ya'ni sevgi tuyg'usi bo'ladi. Birovni borib quchoqlash hissi bo'ladi, empatiya hissi bo'ladi. Patologiyada esa birovni sevib qolish degan hissiyot kamdan kam uchraydi. Patologiyani ba'zi turlarda, shaxs buzilishini ba'zi turlarda sevgi bo'lishi mumkin. U ham normal sevgi emas. Qanaqadir o'zini judayam
Hoşluk derecedeki, yani Türkçe'de aşırı derecedeki sevgi değil de şu aşırı derecedeki sevgisi için, kana kadar manfaatler için sevişi mümkün. Bugün halatlar ya uçuraydı. Bu yan kana kadar sevginin patoloji derecesindeki halat değişimiz mümkün. Kengi halatımız normal patoloji düşüncesini farklılaştırıyor için bu şahsilik, yani İnsanın hakikaten özünün hakiki menliğini, şahsi hususiyetlerini, şahsi sıfatlarını tan alışı. Şahs sıfatı özünü cemiyette tan aldırış ve özünü şahs sıfatı tan alış. Özünün kadriyetlerini, özünün maksatlarını, ihtiyaçlarını ve başkalarını kabul kılış ve cemiyette kabul kıldırış. Kabul kılınışını kutluş halatı. Ve özünü anlaş halatı. Normal holatda odamda aniq bir o'ziga xos xususiyatlar, o'zini qadrlash, o'zini ta'minlash, o'zini anglash qobiliyati bo'ladi. Patologiyadagi odamda esa aksincha, bu holatda o'zini inson juda yam past baholaydi. Inson o'ziga nisbatan bahosi juda yam past. Yoki bo'lmasa atrofdagi bo'layotgan, bildirayotgan fikrlarga nisbatan qaram. Kim nima desa o'shanga ergashib ketish holati. To'g'ri yoki noto'g'ri degan javobni har doim atrofdan kutish va unga ergashish holatlari. O'zini o'zi boshqarish, o'zini o'zi anglash va o'zini o'zi rivojlantirish kabi tushunchalar yo'q. Masalan, mani bugungi maqsadim sizlarga dars berib, sizlarga mana shu mavzuni tushuntirish, anglatish bo'ladigan bo'lsa, mavzumu normaldagi inson deya olaman. Agar manda hech qanaqa o'zimni rivojlantirishga qaratilgan, shaxsiy sifatlarimni namoyon qilishga qaratilgan qanaqadir motivatsiyalarim bo'lmasa, manda patologiyalarni qanaqadir turlar rivojlangan, rivojlanishi boshlagan hisoblanadi. Xo'p, bizda to'rtta jihatini sanab o'tdik, ya'ni adaptatsiya, ya'ni moslashuvchanlik bo'lishi vaziyatga nisbatan haqiqat yoki bo'lmasa o'sha real va noreallikni ajrata olish, vaziyatga nisbatan hissiyot bildira olish va shaxsiy sifatlarni, shaxsiylik sifatlarining insonda mavjudligi. Bu aytib o'tganimdek, norma va patologiya tushunchalarini ajratish uchun sizga qanaqadir qo'llanma. Masalan, usta bir yerda ishlayapti, usta. Mana shu devorni aytaylik, mana shu mani daftarim, mana shu devor. Mana shu devor. Usta, buni ustidan sement, uyni poydevori deylik buni. Usta buni ustidan g'isht terish uchun birinchi navbatda o'lchaydi. Bu narsa tekismi o'zi, notekismi degan holatda. Biz mutaxassis sifatida nima qilamiz? Insonni psixikasida qanaqadir og'ish bormi yoki yo'qmi? Birinchi navbatda shu savolga javob topishimiz kerak. Hozirgi sanab o'tilgan holat, hozirgi sanab o'tilayotgan narsalar aynan mana shu og'ish yoki bor yoki yo'qligini bilishimiz uchun bizga kalit hisoblanadi. Bu narsalarni bilgan, bu narsalarni mana shu kriteriyalarni, man sanab o'tadigan 5 ta kriteriyalarni bilgan mutaxassis terapiyasiga bir qadam oldinga, bir qadam ya'ni yechimga qaratilgan, yechim uchun qo'yilgan qadam uchun bir qadam oldinda bo'lgan terapevt hisoblanadi. Demak, usta mana shu poydevor tekismi yoki yo'qmi deb o'zini bundoq tarozisi bor, o'sha tarozisini o'lchasa, biz shaxs xususiyatlarini, shaxsning norma yoki patologiya holatini o'lchash uchun biz o'lchaydigan tarozimiz mana shu holatlar hisoblanadi. Bizani eng asosiy va e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihati shaxsni normal patologiya holatini tashxisini qo'yishimiz uchun bu ijtimoiylik va sotsiallik tushunchasi hisoblanadi. Ya'ni hozir guruhga ham qarab qo'yay. Men doim asabiyman deb yurishim yopishqoq.
Hop, kelinglar savollarga oxirida javob bersam, yana ham yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni darsimiz kesilib qolmaydi. Guruhga ham qarayapman, lekin savolinglarni bemalol yozib qoldirishinglar mumkin. Men hozir yana sizlarga botni jo'natib qo'yaman. Agar guruhda yozib olmasanglar savolinglarni, mana shu bot orqali jo'natsanglar, men bemalol savolinglarni o'qib, mana shaxsan o'zimga keladi. Savolinglar botga yozgan savolinglar, ya'ni men o'qib guruh orqali javob beraman, guruhda javob beraman. Xo'p. Eng asosiy norma va patologiya tushunchasini biz qo'yishimiz uchun, ya'ni tashxis qo'yishimiz uchun eng asosiy jihatlardan biri bu ijtimoiylik, ya'ni sotsium, insonning jamiyatda o'zini namoyon qilishi, ijtimoiy munosabatlarga kirishishi va ijtimoiy munosabatlarni saqlab qolishi. Bu ijtimoiy munosabatlarni saqlab qolishi do'stlik, qarindosh urug'chilik, birodarlik, insonlarga nisbatan yaxshilik qilish yoki bo'lmasam yaxshi munosabatga kirishish, jamiyatda o'zini o'rnini topish, o'zini namoyon qilish tushunchalari bilan izohlanadi. Odatda har bitta inson atrofdagi, jamiyatdagi, sotsiumdagi bo'layotgan holatlarga moslashib, adaptatsiya qilib va u bo'layotgan voqea hodisalarga nisbatan ko'nikmalar, muloqot qobiliyati, axloqiy me'yorlari, ijtimoiy mas'uliyat kabi hislatlarga ega bo'ladi. Jamiyatda mana shu hislat, mana shu holat belgilanganmi, shu me'yorlarga, axloqiy jamiyat belgilagan axloqiy me'yorlarga talab qiladi. Masalan, men normadagi inson sifatida aytishim mumkin, do'stlik sifatlari, atrofdagilar bilan yaxshi muloqot qilish, kommunikatsiya qilish xislatlariga ega bo'lsam, patologiyadagi inson bo'ladigan bo'lsam, meni hech qanaqa do'stim bo'lmaydi. Aytib o'tishim mumkin, paranoidal shaxs buzilishi deb tashxis qo'yiladi, paranoidni расстройство. Ya'ni paranoidal shaxs buzilishida insonda har doim atrofdagilarga nisbatan shubha ko'zi bilan qarash. Yoki bo'lmasa, yana buni yoniga paranoidal shaxs buzilishining yoniga keladigan bir tashxislardan biri bu patologik rashk tushunchasi. Haddan tashqari insonlarni rashk insonlarni emas, o'zini yaqinlarini rashk qilish. Bu ham albatta patologiyani bir turi. Patologik rashk hisoblanadi. Yoki bo'lmasam, jamiyat qurgan, hamma qabul qiladigan ijtimoiy me'yorlarga, muloqot qobiliyatlarga ega bo'lmaslik. Boradi. Masalan, o'sha depressivni insonda yoki obsessiv kompulsivlarda, travmadan keyingi stress buzilishlarda ko'p uchraydi. Muloqot jarayonidagi qiyinchiliklar yoki agorafobiya, o'zini namoyon qilishda, inson bilan kommunikatsiya qilishda har doim qiyinchiliklarga duch keladi inson patologiyada. Normadagi insonda esa bu holat aksincha, o'zini namoyon qilishda, kommunikatsiyaga kirishda, shaxslararo munosabatida har doim o'zini namoyon qila oladi, bemalol do'st orttira oladi va munosabatlarini, insonlar bilan aloqalarini, do'stlik, qarindosh urug'chilik, rishtalarini, aloqalarini saqlab qoladi inson. Va bu ham eng asosiy e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihatlardan biri hisoblanadi. Xo'p, endi men 5 ta asosiy sifatlarni sanab o'tdim. Yana mavzuni davom ettiraman va oldin bir savollarga qaraymanda yana mavzuni davom ettiraman. O'zi murojaatga borish kerak deb yozishibdi. Juda ham yaxshi mavzuni ochib berdingiz, mullaga borish kerak. O'zi norma va patologiya tushunchasini bu slaydni nima uchun qildim o'zi? Ya'ni boshida savollar qancha ko'p kelgani bilan men nima deydi, o'tlab ketmay degan maqsadda qilindi. Ya'ni bir rejim bilan, qanaqadir rejim bilan normadagi inson sifatida ma'lum bir rejimni oldimizga maqsadni qo'yish uchun.
Xo'p, mullaga borish kerak degan savolga degan naqani yozishibdi. O'zi aslida patologiyani kelib chiqishi ham insonda psixopatologiya, miyadagi buzilishlarning shakllanishi ham insonda ichida turli xildagi jinlar bor. Yoki bo'lmasa insonning da ichida kim bilan kimdir yashaydi degan fikrlarni bilan izohlangan. Norma patologiya holati. Masalan, xalq tilida aytadigan bo'lsam, jinnilar. Jinnilarni aytadigan bo'lsam, jinnilarni shu ichida jin bor, mana bunaqa narsa bo'ladi, bunaqa narsa bo'ladi degan holatlar bilan izohlanadi. Xo'p. Kimidir mikrofonu mani Ders geldi mi? İyi. Hop. Ovozda uzilish bo'lib qoldi. Hop, davom etamiz. Man kognitiv terapiya haqida gapirayotgandim. Kognitiv terapiya. Ya'ni har kuni darslardan tashqari bir xil terapiyadan, ma'lum bir terapiyadan o'rgataman deb maqsad qildim. Bugun kirish va tanishuv darsi bo'lgani uchun qaysi terapiyani o'rgatsam ekan, qaysi terapiya haqida gapirsam ekan degan savolga kognitiv terapiyani tanladim. Va nima uchun kognitiv terapiya? Agar siz shu sohada faoliyat yuritmoqchi bo'lsangiz, psixologiya sohasi mutaxassisi bo'lsangiz va shu sohada o'zingizni ko'rayotgan bo'lsangiz, kelajakda mijozlarni qabul qilib, psixoterapevtik amaliyotlarni olib bormoqchi bo'lsangiz, albatta birinchi navbatda norma va patologiya tushunchalari haqidagi bazaviy ma'lumotingiz bo'lishi kerak va qanaqa psixoterapiyalarni qo'llash bilishim kerak, albatta degan savolingizga albatta kognitiv terapiya haqidagi tushunchangiz bo'lishi kerak. Kognitiv terapiyani bilish siz uchun insonning diqqat, idrok, xotira, tafakkur tushunchalari va o'sha kognitiv jarayonlardan xabardor bo'lish va voqeaga, atrof muhitdagi bo'layotgan jarayonga nisbatan reaksiyalarni to'g'ri baholay olish imkoniyatini beradi. Biz maktabda o'qigan paytlarimiz yoki bo'lmasa bu yoqda ko'pchilik bugun so'rovnomada ham ko'rindi, psixologlar yoki bo'lmasa shu sohada dars beradigan mutaxassislar. Pavlovni mashhur tajribasini bilamiz. Manga aytadigan bormi? Ovozli chatda ovozini yoqib, Pavlov qanaqa tajriba o'tkazganligini. Kim ayta oladi? Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pavlovni shu itlarni so'lak bezlari bilan o'tkazgan tajribasini aytdingizmi? Aha, qanaqa tajriba o'tkazgan? Itni qorong'i xonaga o'tkazib, avval kuzatgan, keyin yorug' xonaga nima qilib o'tkazgan? Точно не помню, lekin shunaqa qilgan deb o'qidim. Aha. Demak, it bilan tajribasini bilasiz. Ha. Xo'p. Tajribani to'liq aytadigan bormi? Harakat Manga nimani? shaxsiydan ham yozishibdi. Xo'p. So'lak ajratish meditatsiyasi. Xo'p, ko'pchilik yozibdi botda. Xo'p, o'zim aytaman kelinglar. Agar ovozli chatda aytadigan bo'lmasa, Pavlovni shunaqa tajribasi borki, man nima uchun bu tajribani aytyapman?
Ya'ni sizlar buni tajribani bilishinglar uchun emas aslida, hozir izohlab beraman. Ya'ni mavzuimiz kognitiv terapiya edi va Pavlovni o'sha itidan davom ettiryapmiz. Pavlovni itida qanaqa tajriba o'tkazgan? Pavlov iti. Pavlov o'zini itini xonaga qo'yadi, ya'ni tajribaning asosi shunaqa bo'ladi, ma'lum bir yerga yerlashtiradi va zvonok chaladi. Ya'ni qo'ng'iroq chaladi. Hayvonda hech qanaqa reaksiya yo'q, so'lak bezi ajralmaydi. Ikkinchi kuni zvonok chaladi, ya'ni zvonok chaladi va ovqat beradi. Uzr, naqa bo'ldi, adashdim. Pavlov birinchi ovqat beradi va ovqat berganda hayvonda so'lak bezi ajralib chiqadi. İkinci kun zvanok çaladı. Zvanok çaladı, hiç kanaka solak bezi azaralı çıkmadı. Üçüncü kun zvanok çaladı ve avukat veredi. Hayvan sekin hastalık bilen uşa zvanok çaldısa avukat kiladı degen çünkü hayvanın miyası da singip borganidan keyin tajriben asosi so'nggi nima bo'ladi? Natijasi har zvanok çalganida menga ovqat keladi degan tushuncha hayvonda ya'ni bu tushunchani shakllanib qolishi. Zvonok chaladi va hayvonda so'lak bezlar ajralib chiqishi boshlaydi. Har zvonok chalganda hayvonda so'lak bezlar ajralib chiqishi boshlaydi. Bu tajribani, Pavlovning bu tajribasini kognitiv terapiya bilan aloqasi qanaqa degan savolga kognitiv terapiyada ya'ni insonda kognitiv terapiya qilmoqchimisiz? Birinchi navbatda siz mana shu so'lak nima? Mana shu qo'ng'iroq nima? Va qanaqa buni yerini almashtirasiz? Qanaqa qilib xuddi Pavlov qilgandek zvonok chalganda o'sha naqada so'lak bezlar ajralib chiqadigan holatga keltirasiz? Degan savolga aslida mohiyati mana shundan iborat bo'ladi. Ya'ni insonda o'sha qanaqadir jamiyatni qanaqadir qonun qoidalardan tashqarida bo'lgan, jamiyatni jamiyatda qilinishi kerak bo'lgan yoki bo'lmasa qanaqadir normadan tashqarida bo'lgan patologiya mavjudmi? Qanaqadir buzilish mavjudmi? Yoki qanaqadir yopishqoq fikrlar mavjudmi? Buni siz o'sha ovqat sifatida olsangiz bo'ladi. Masalan, hozirgi misolimni davom ettiraman. Men juda ham yaxshi ko'raman obsessiv kompulsiv fikrlar, yopishqoq fikrlar, nevroza holatlardan misol keltirishni va bu kasalliklar bilan ishlashni. U kasallarda har doim qo'lini yuvish haqidagi tushuncha, fikr mavjud. Buni Pavlovni o'sha ovqati, itga beradigan ovqat sifatida olamiz. Ovqat, ya'ni inson qo'lini 2 soat, 3 soat yuvdi, qayta-qayta yuvdi, bir har 5 daqiqada borib yuvib keldi va o'sha it aytib o'tganimda itda so'lak ajraldi-ki, inson shundan qoniqish hissini oldi. Ya'ni inson qachon 2 soat yuvsa, o'zida ozgina bo'lsa ham xotirjamlik hissini oladi. Xuddi Pavlovning itida ovqat berdik, so'lak ajraldi, inson obsessivdagi inson qo'lini yuvdi va o'zida xotir 1 soat 2 soat, ya'ni normal yuvdi emas, 1 soat 2 soat yuvdi va o'zida xotirjamlik hissini yetishtirdi. Ana endi o'rtaga kognitiv terapiyani usullari, metodlari, terapevtik amaliyotlari kirib keladi. Ya'ni kognitiv terapiyadagi o'sha biz terapevtik amaliyotlarni qo'llab, ya'ni bu nima vazifani bajaradi? O'sha qo'ng'iroqni, zvonokni vazifasini bajaradi. Mana bu zvonok o'rtaga kirib keladi va biz mana shu zvonok asosida sekin-astalik bilan u fikrni, mana shu zvonok bu normal jamiyatda normal hisoblangan, jamiyatda o'rnatilgan hislar, xususiyatlar, holatlar hisoblanadi. Ya'ni bunda biz o'sha mijozga, bemorga bu fikrlarni singdirganimizdan keyingina, bu zvonogimiz ishga tushgandan keyingina bu insonni hayotida normal fikrlar, normal
jarayonlar, davrlar shakllanishni boshlaydi. Aytib o'tganimdek, misolni yana takrorlayman. Obsessiv kompulsiv va Pavlovning kuchiga sifatida ikki xil misol keltirdim. Ya'ni amaliyotda bizga qo'llaydigan holatdagi vaziyat nima va o'sha tajribadagi holat nima? Pavlovning kuchigida ovqat berildi, kuchuk ovqatni yedi va so'lak ajraldi. Obsessiv kompulsivda bordi, 2 soat qo'lini yuvdi, qoniqish hissi bo'ldi. Endi kuchukda qo'ng'iroq chalindi, ovqat berildi va bu jarayonga sekin-sekin moslashtirildi va sekin-sekin bu jarayonga o'rganib qoldi. Kognitiv terapiya texnikasi obsessiv kompulsivga kognitiv terapiyaning texnikasi kirib keldi. Va bu terapevtik amaliyotlar olib borildi. Normal ya'ni anormal fikrlar normal fikrlarga o'zgartirildi. Bu holatga adaptatsiya shakllantirildi. O'rtadan ovqat bermagan paytda, ya'ni qo'lini obsessiv kompulsivdagi qo'lini yuvmagan paytda ham o'sha qoniqish hissi, ya'ni qo'lini yuvgan paytdagi qoniqish hissi shakllandi. O'ylaymanki, psixolog, psixoterapevt va bu sohaning mutaxassislari misolni juda ham yaxshi tushunishdi va bizaga endi qoladigan narsa bu qo'ng'iroq nima o'zi qanaqalari bor, xo'p, texnikalari, bu qo'ng'iroqni sifatida nimalarni ishlatishimiz kerak degan savolga javob topishimiz bo'ladi. Javob topishimiz hisoblanadi. Xo'p, bu qo'ng'iroq vazifasini kognitiv terapiya alohida darsimiz bo'ladi. Mana shu naqada darsimizda alohida har bitta o'sha qilinadigan terapevtik amaliyotlarimizni, usullarimizni to'liq o'rgataman. Aynan mana shu qo'ng'iroqning o'rniga nima terapiyalar kirib kelishini. Va bu holatlarni, bu amaliyotlarni qo'llagandan keyin kognitiv terapiya haqida bugungi beradigan bazaviy tushuncha mana shu. Bundan oson, bundan qanaqadir hammaga yetib boradigan qilib tushuntiradigan mutaxassis bo'lsa agar menga aytinglar, menga yana bir marta tushuntirib bersa, o'zim ham yana bir marta tushuntira olaman. Aytmoqchimanki, sizlar uchun eng oson, eng yaxshi shu kognitiv terapiyani ishlash prinsipi haqidagi tushuncha bo'ldi. Va norma va patologiya tushunchalarini aniq, mukammal egallagan shaxs psixologiyani kim bilan ishlaydi, qaysi holatlar bilan ishlaydi, qaysi holat norma holat, qaysi holat patologiya holati degan savollarga javob topgan mutaxassis yechim uchun bir qadam oldinda bo'ladi. Va har xil qanaqadir anormal holatlarni ham qanaqadir tashxislashda, to'g'ri tashxis qo'yishda qanaqadir og'ishlar bo'lmaydi insonda. Hozirgi kunda o'sha psixologiyani, psixoterapiyani turli xildagi o'sha oqimlari, turli xildagi psixogenetika, boshqa soha deymiz. Lekin qaysiki yaxshi mutaxassis mana shu norma va anormal psixologiyani bilsa, o'zining faoliyatida bir qadam oldinda. Masalan aytib o'taylik, shu hozir aytdim psixogenetika. Psixogenetikani da ham qanaqadir tajribalar, qanaqadir psixologik isbotlangan holatlar bormi? Ha, bor. Ishlaydigan holati ham bor, ishlamaydigan, ya'ni psixogenetikani rad etadigan qaysidir holati, qaysidir holatda uni qo'llab-quvvatlaydigan tajribalar bor. Masalan, Darlin Frankis degan bir olimni bilasiz, psixologiyada ko'plab tadqiqotlar kursichon yoki kalamushlar orasida o'tkaziladi va mana shu Frankisning naqasi tadqiqoti ham sichqonlar ustida olib borilgan. Sichqonlar ikki guruhga bo'lingan va sichqonlar ustida tajriba olib borilgan. Bunda sichqonlarning shunaqa sichqon tanlab olinganki, o'sha tug'ilgan farzandiga har doim g'amxo'rlik qiladigan, uni o'sha har doim yalab yulqaydigan, bag'riga olib, shu juda ham g'amxo'r, bolalariga juda ham g'amxo'r sichqonlar, sichqon ona sichqon tanlab olingan va o'sha bola tug'ganidan keyin hech qachon e'tibor bermaydigan sichqon tanlab olingan.
va bu amaliyotida, bu tadqiqotida shuni ko'rganki, ya'ni har doim g'amxo'r bo'lgan, bolalarni yalab yulqaydigan sichqonning bolalari bee'tibor, diqqatsiz onaga berilgan va o'sha diqqatsiz onadan tug'ilgan sichqonlarning bolalari o'sha har doim e'tibor beradigan g'amxo'r onaga berilgan. Va bu tadqiqot natijalari nimani ko'rsatgan? Psixogenetikani haqiqiy ilmiy psixologiyadagi misolini tushuntirishga harakat qilaman. Sichqonlarda qanaqa holat vujudga kelgan? Bu sichqonlarda g'amxo'r ona, g'amxo'r ona tarbiyalagan, g'amxo'r onadan tug'ilgan emas. Ya'ni diqqat e'tibor bermaydigan onadan tug'ilgan, lekin g'amxo'r onada tarbiyalangan bolada ham xuddi shunaqa g'amxo'rlik, o'zini bolalariga g'amxo'rlik qilish, o'sha yalab, yulqab, bag'riga olib, ya'ni sichqonlarda bo'ladigan holat, bag'riga olib, uni paypaslab o'stiradigan holat tarbiya shakllangan. Lekin diqqat qilmaydigan, bolalarga g'amxo'rlik qilmaydigan onaga berilgan, ya'ni g'amxo'rlik qiladigan onadan tug'ilgan bola, o'sha hech bolalarga diqqat bermaydigan onaga berilgan sichqonlarda esa xuddi shunaqa. Ya'ni o'zini bolalarga e'tibor bermaydigan, diqqatsiz, parvosiz ona obrazi shakllangan. Bu degani psixogenetika ishlamaydimi, gen ishlamaydimi degan so'roq, savolga olib boradi. Qaysidir holatlarda, qaysidir jarayonlarda ishlaydigan holatlar ham bor. Albatta, yana keyingi darslarda bunga ham misollar juda ham ko'p. Ya'ni qaysi holatlarda ishlatiladi, qaysi jarayonlarda ishlatiladi. Men yaxshi ko'raman, mana shu jamiyatdagi bo'layotgan qanaqadir tushunchalarni, qanaqadir holatlarni ilmiy psixologiyaga olib kelib, ilmiy psixologiyaga bog'lab, ilmiy psixologiya olib borgan tadqiqotlar bilan bog'lab misol keltirib o'rgatib berishdi. Va har birta darsimizni mana shunaqa hayotiy misollar, jarayonlarni olib kelib, o'sha ilmiy psixologiya bilan bog'lab tushuntiramiz. Va o'ylaymanki, bugungi darsimiz sizlar uchun foydali bo'ldi. Men bir savollarga qarab chiqamanda, keyin keyin darsimizni tugatsak bo'ladi. Qanaqadir savolinglar bo'lsa, guruhga yozib qoldiringlar. Bir narsani aytib o'taman. Bu guruh, bu darslar sizlarni qanaqadir muammoingizga yechim berish uchun, sizlarni qanaqadir hayotingizdagi psixologik buzilishni men yechib berishim uchun qanaqadir tashkil qilingan darsmas. Sizlar uchun qaysi taraflama foyda, qaysi taraflama yechim, o'sha yaxshi psixoterapevtik amaliyotlardan, eng yaxshi psixologik bilimlardan boxabar bo'lib, o'zingizlarni ustingizda ishlab, ya'ni psixolog, psixoterapevt yoki jamiyatdagi oddiy inson bo'lsangiz, bu bilimlarni olib, o'zingizlarni hayotingizda qo'llashingiz uchun shakllantirildi. Imkon qadar guruhda yoki mana o'sha guruhda qoldirilgan botimda men nevrozman, nima qilsam bo'ladi, bolalarim, ya'ni bu guruh doirasida imkon qadar bu savollardan qochamiz va menda qanaqadir amaliy darslar, amaliy ko'nikmalar, psixoterapiya darslarini boshlaganimizdan keyin qanaqadir amaliyotlar vujudga kelsa, amaliy darslar shakllantirsak, to'g'ridan to'g'ri amaliyotda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Sizning muammolaringiz bilan qanaqadir supervizya darslari deymiz, supervizyalar tashkil qilib, men to'g'ridan to'g'ri jonli qanaqadir terapiyada ishlab, sizlarga ko'rsatib berishim mumkin bo'ladi. Xo'p. Shuning uchun imkon qadar o'zingizlardagi shaxsiy muammolarni botga ham, guruhga ham yozmanglar. Javob berishim qiyinroq bo'ladi. Bir savol berishibdi. Har doim ya'ni bugungi dars bilan bog'liq bo'lganligi uchun javob beraman. Sevgiga ishonmaslik bu psixik buzilishmi? Deyishibdi.
Xo'p, sevgiga ishonmaslik qanaqa bo'lishi mumkin? Agar patologiya jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, norma bo'lishi ham mumkin, patologiya bo'lishi mumkin. Ya'ni bitta mana misol savoldan norma patologiyani tushuntirib beraman. Normadagi inson da rashk tushunchasi qanaqadir anglagan holatda, analiz vaziyatni analiz qilgan holatda kelib chiqqan holatga nisbatan reaksiya bildiradi, vaziyatni analiz qilib, miyasida tahlil qilib, rashk qiladi va o'sha jarayonga nisbatan reaksiya bildiradi. A patologiyadachi? Patologiyada buna qanaqa tashxis qo'yiladi? Yuqorida ham aytib o'tdim. Paranoidal buzilish, paranoid neurostroystvo, ya'ni shubha, gumon, haqli fikrlarning miyaga doimiy aylanishi. Hammadan shubha qiladi, sevgilisidan ham shubha qiladi va bunga javob sifatida yana aytib o'tdim. Ya'ni patologik rashk tushunchasi. Vaziyatni analiz qilmasdan har bitta vaziyatga, har bitta jarayonga rashk qilish, har bitta jarayonda tergash, har bitta jarayonda o'sha rashk haqidagi fikrlar bilan chiqish. Rashk haqidagi fikrlar bilan reaksiya bildirish. Bu rashk haqidagi fikrlar doimiy miyaga aylanishi. Agar shunaqa ajratib olishingiz mumkin, ya'ni sizdagi holat normami, vaziyatni tahlil sizdagi yoki o'sha savol berayotgan mijozingizdagi holat normadagi holatmi yoki patologiyadagi holatmi? Biz har bitta psixopatologiyani o'tganda, ya'ni bularni qayta-qayta yana har bittasini patologiyadagi simptomlarni sanab o'tamiz. Ya'ni qanaqa simptomlari bor, qaysi patologiyada qanaqa simptomlar bo'ladi va qaysi harakatlar bilan namoyon bo'ladi degan holatlar. Xo'p. Savolingizlar bo'lsa, ovozli chatni yoqib savol berishingizlar uchun 2 daqiqa vaqt men ochiq qoldiraman. Savolingiz bormi? Assalomu alaykum. Qarang, darslaringiz zapisi bo'ladimi deb so'ramoqchi edim. Keyin yana dars zapis yozib olyapman. Bu haqida bugun guruhda ham yozib qoldirdim. Ya'ni aniq ayta olmayman, darsni zapisi jo'natiladi degan savolga. Chunki texnik qanaqadir muammolar bo'lsa, qaysidir darsni zapisi ketmay qolishi ham mumkin. No hozirgi darsimizni zapisi yozib olinyapti va jo'natishga harakat qilaman dars zapisini. Keyin dars qaysi vaqtlari bo'ladi? Keyin mavzulari qanaqa bo'ladi? Shu vaqtda ham darsni bu dars o'zi asosan kim uchun birinchi tashkillashtirildi? Bu yoqda ham ko'pchilik bo'lishi kerak. Buxoro psixologiya va xorijiy tillar instituti talabalari uchun ilk boshda shakllantirildi va men shunaqa qarorga keldimki, bu darsdan ko'pchilik boshqa insonlar ham keng omma foydalanishi kerak degan qarorga keldim va buni boshqalarga ham ulashdim. Shuning uchun bu darsni aniq bir hali kalendar ishlab chiqilmagan va mavzularni ham qanaqadir ketma-ketligi e'lon qilinmagan. Hozircha mana aytadigan bu savolingizga javobim shuki, men dars bo'lishidan kamida 3 kun oldin dars bo'ladigan kun va darsni mavzusini albatta e'lon qilaman. Siz 3 kun oldin xabardor bo'lasiz va dars haqidagi tushuncha qanaqadir savolingiz bo'lsa, bemalol to'plab borasiz va dars vaqtida yozib yoki o'sha savolingizga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Tushunarli, rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Buna negativ fikrlar nima bo'ladi? Fikrlarga nimasi bilan ishlash mumkin? Assalomu alaykum. Ovozingiz yaxshi eshitilmayapti, qotib qolyapti. Nima dedingiz? Negativ buzilishlar bor-ku. Mundan oldin nima desam, negativ fikrlab qoladi-ku, bir narsani negativ fikrlab qoladi. O'sha menga nima um...
Savolingiz eshitmadim. Mana misol nima terapiya bilan ishlash mumkin? Menmi? Menimcha qolganlarga ham ovozlari shunaqa eshitilyapti yoki faqat mandami? Guruhda savolingizni to'g'ri guruhda yozib qoldirsangiz, menimcha negativ doimiy negativ fikrlashda qanaqa terapiya qilinadi deb savol berdingiz. Shunaqami? Agar shunaqa bo'lsa, ha desangiz bo'ladi. Negativ hayollar nevroziga. Xullas, savolingizni olmadim. Yana kimga qanaqadir savolingizlar bo'lsa, berishingiz mumkin mikrofonni yoqib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana hozir tushunishim bo'yicha u Pavlovni it bilan o'tgan tajribasi bilan aytdingiz-ku. O'shanda itga adaptatsiya hosil qiladi-da, o'sha qo'ng'iroq chalinganda, demak ovqat yeyishim kerak bo'ladi degan. O'sha uchun bermasa ham naqa qo'ng'iroq chalinganda unda tilak bez ajraladi. U qo'lini yuvishga odatlanib qolgan insonni ham qo'lini tozaligiga ishontirishimiz kerak. Shunaymi? Yoki kamroq vaqtda yuvishiga naqa qilishimiz kerakmi? Men hozir masalan so'roq bo'lgan joyi ham shunda bo'lib qoldi, ya'ni aytib o'tganimdek, qo'lini yuvadigan inson obsessiv kompulsivda qo'lini 2 soat yuvadigan inson va endi qo'lini yuvmasa ham o'zini xotirjam his qiladigan inson bo'lishi uchun nima qilish kerak? Ya'ni bunda kognitiv terapiyani tushuntirish, kognitiv terapiyani texnikalari kirib keladi. Texnikalari qaysi jihatda qanaqa texnikani qo'llash, qaysi kognitiv terapiyani texnikasini qo'llash bu alohida bir katta mavzu. Ya'ni bu kognitiv terapiyani terapevtik amaliyotlarni o'rgatadigan mavzu. Bu siz bitta narsani to'g'ri aytdingiz, ya'ni biz uni qo'lini yuvmaslikni o'rgatishimiz kerakmi, qo'lini yuvmasa ham tozaligini singdirishimiz kerakmi degan narsa. Ya'ni uni singdirishda qanaqa usullari bor, qanaqa yo'llari bor, qanaqa harakatli terapiyalari bor. Buni o'sha yon terapevti, ya'ni yordamchi terapiya bo'lib, sxema terapiya kelsa, ya'ni uni o'tmishidagi hayoti bilan bo'ladigan voqea hodisalarni qanaqa tahlil qilib, qanaqa reaksiya bildirishimiz kerak. Bu bitta Pavlovni, mana zvonokini vazifasi bizani hattoki 10 talab, 20 talab terapiyamiz bo'lishi mumkin. Shu narsani tushunishimiz kerak. Bizani o'sha terapiya qilib, o'sha tushunchalarni shakllantirib, sekin-astalik bilan, ya'ni u Pavlov ham bir marta o'sha zvonok chalib, ya'ni bu narsani singdirmagan kuchligiga. Bu narsani davomli shakllantirib bu tushunchalar haqiqatdan ham o'sha zvonok chalganda ovqat keladi degan tushunchani shakllantirib qo'ygan. A bizam bitta qanaqadir bitta shelchok bilan bitta anaqa bilan bu narsani singdirib qo'ya olmaymiz. Kognitiv terapiyani har xil terapiyalari, har xil usullari, nafaqat kognitiv terapiya, bir qancha psixoterapevtik amaliyotlar, yordamchi terapiyalar buni ichiga kirib, bu tushunchani o'zgartirishga qaratilgan terapiyalar kirib, bu tushunchani bu normal holat ekanligini his qilishga boramiz. Savolingizga javob, buni o'sha kognitiv terapiyani alohida tushuntirgan paytim, sxema terapiyani alohida tushuntirgan paytim terapiyalarga bu savolingizga to'liq javob olasiz. Qanaqa qilib shu nimaqani zvonokni ishlatish usullarini o'rgataman, xo'p? Xo'p. Keyin masalan shuni o'rgatayotganimizda u bilan terapiyani olib borayotganda uni ichdan ishonchsizlik qilib, baribir qo'lim kir deb o'ylab turib, lekin bizni aytganimizni qilib turganda uni xayolan u yana kasal bo'lib qolishi mumkin deb o'ylaganda. To'g'ri o'ylaysiz, chunki Pavlovni kuchugi ham bir haftada, masalan 3 kundan keyin Pavlov 3 kun bergan
zıvan okçalgan ve okat vermegen. Yani onda ya mesela birinci paytta ya birinci üç kullikte zıvan okçaldı ve hiç kanaka söyle yok ki az yine bu seyem söyle ki azalışı, cüdeyem kem miktarda azalışı. Yani işansızlık halet onda ya bugün. Yani bu normal cereyan. İşansızlık yok ki bu mesela kımasamsa. Lekin sizi kulizde siz mutakhasissiz. O kasal sizi bemorisiz. Sizi kulizde instrumentlariz bor ve siz o bemorni olib chiqishga to'laqonli o'sha bu terapiya mos kelmasa boshqa terapiya terapiyani ya'ni tanlash huquqiga egasiz. Boshqa bir terapevtik usulni bilasiz. Boshqa terapiyani yordamga chaqirib, bemorni unga yordamchi bo'lib, u shubhali fikrlardan olib chiqishingiz mumkin. Agar savollar bo'lmasa, bugungi darsimizni tugatamiz. Hammalarga rahmat. Darsdagi ishtirokingizlar uchun. Xudo xolasa keyingi darslarimizda mana shunaqa yaxshi, bugun asosiy o'sha maqsadimiz tanishuv darsi va o'sha normal patologiya haqidagi boshlang'ich tushunchalarni berish edi maqsadim va o'ylaymanki, sizlar uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni berdim. Tez kunda keyingi darsimizda ko'rishguncha yana darsimizni so'ngida shuni ham aytib qolaman. Hammalarni kirib kelgan mana shu muborak Ramazon oyi bilan tabriklayman. Darsimiz mana shu muborak kunlarda to'g'ri kelibdi. Birinchi darsimiz. Hammalarga qalb xotirjamligi, uyingizda, ishingizda rivoj, faiz, baraka bilan birgalikda kelsin. Hammamizga mana shu ertangi Ramazon bo'ladigan Ramazonni yaxshi kutib olish. Oilamiz davrasida o'sha Ramazon bayramigacha yaxshi bir qalb xotirjamligiga, o'zimizni ruhiy jihatdan poklab o'tkazish nasib qilsin. Hammalarga ishtirokingizlar uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Sizda Amerikada tahsil olyapman. Avvaldan bu metodlar bilaman, ammo menga o'sha Amerikadagi o'zbeklarga ham hamda O'zbekistondagilarga ham Ender trener sifatida Amerikadan sertifikatlashgan ta'lim olishni tavsiya qilishdi va men nasib o'sha sertifikatni olsam sizlarga o'qitgan bizning kurslarimiz Amerika tan oladigan sertifikatga ega bo'lasizlar. Nasib bunga ko'p qolmadi. Ikkinchi moduldan keyin men Amerika MDR terapiya institutini a'zosiga aylanaman va undan keyin trenerga aylanaman va men o'tgan darslarni sertifikat Amerikadan keladigan darajaga yetamiz. Xo'p, nechta odam bo'ldinglar? Qani? Elchin boshlasak menga aytasiz, boshlandi. Xo'p. Kechagi boshlagan darslaring menga juda ham yoqdi. Ayniqsa men mana shu Elchinbekni hurmat qilaman, o'zim suda ko'p ishlaydi. Juda ham ko'p nagruzkalar berganman. Judayam ko'p o'qishga majburiyatlar berib, o'tayam qiynab o'zini tinmay ustida ishlashiga qo'ymaganman. Xudo xolisi sizlarga ham yaxshi bilimlar beramizki, keyinchalik hozir emas, keyinchalik klinik psixolog bo'lib nafaqat nevrozlarni, balki chegaradosh holatlarni ham davolaydigan psixoterapiya qila oladigan darajaga yetasizlar. Demak, men sizlarga jo'natgan rasmlarni bir qarab chiqamiz. Men u yerda nevrozning
xorni bo'yicha 10-19 ta simptomlarni jo'natdim, xarakter jo'natdim. Hamda endi sog'lik haqidagi bilimlarni ham jo'nataman-da. Ya'ni men sizlarga avval shpargalka jo'nataman. Shpargalka jo'nataman, chunki men aytayotganimda sizlar qarab o'shalarni yo'qotib qo'ymasdan topolishlaring uchun shunaqa shpargalkalar tayyorladim. Bugun ertalabdan beri sizlar uchun tayyorlanyapman. Xo'p. Demak, yana bir ikkita sizlarga men rasmlar tashlayman. Xo'p. Bo'lib qoldinglarmi? Nechta bo'lib qoldinglar? Bu paytda hamma ham kirolmaydimi? Balkim biz adashib abitdagi vaqtni olgandirmiz. Nima bo'lgan taqdirda ham boshlanishida shunaqa bo'ladi. Boshlanishida sal shunaqa holatlar bo'ladi. Hozir hozir boshlab tursak, xudo xolisi qolganlar, darsga kira olmaganlar, qatnasha olmaganlar zapis ketyapti, zapisdan eshitib olishadi. Chunki oldindan ko'p ham e'lon berilmagandi va zapislar shuni hisobga olib hozir zapisni yoqdik, xudo xolisi zapisdan qolganlar eshitib olishadi. Demak, unda bismillah deb boshladik. Men sizlarga jo'natgan rasmlardan ko'rasiz, bittasini hozir ko'rsataman. O'sha rasmdan boshlab ishlashni boshlaymiz. Xo'p. Eng pastida nevrotik, высокоуровневый пограничник, низкоуровневый пограничник va psixotik degan rasmni ko'rdinglar. Mana shu. Mana shu. Demak, insonlar birinchi o'rinda sog'lom insonlarga, undan keyin aksentuatsiyasi bor insonlarga, undan keyin aksentuatsiyadan keyin nevrotik insonlarga, undan keyin bu sag'adosh holatdagi insonlarga va undan keyin psixiatrik buzilishi bor insonlarga bo'linishar ekan. Xo'p. Men bir daftar olaman-da sizlarga yozishni boshlayman. Sizlar ko'rishlaring, tushunishlaring uchun men yozib ko'rsataman. Mana qaranglar. Demak, normadagi odam bor. Norma. Undan keyin normal chekasidagi odam bor. Norma. Lekin normal chekasida turibdi, qaranglar. Mana bu norma. Mana bu normal chekasidagi odamlar aksent. Aksenti bor odamlar deyiladi. 10 xil aksentuatsiyalisi bor. Mana shu aksent odamlar, mana bu normani chekasidagi odamlar 10 xil. Bunga biz nima qilmaymiz? Kirib, mana shu narsani ichiga kirib olib,
qanaqa bu deb hozir tipi-tipi qilmaymiz, ya'ni qo'llashtirmaymiz. Faqatgina aytib ketaman, lichko bo'yicha 10 ta aksentuat lichnislar bor, shaxslar bor 10 ta. Norma, norman chekasi mana bu. Men de chizib qo'yaman. Men norman chekasi, mana menda qilib chizib qo'ydim. Norma, lekin norman chekasidagi odam. Va endi undan keyingisi keyingisi nevrotik odam. Nevrotik odam. Nevrotik shaxs buzilishi bor odam. Nevrotik odam. Undan keyingisi busag'a psixologiyasi bor odam. Mana busag'a psixologiyasi bor odam. Buni pograничный organizatsiya lichnosti deyiladi. Bu sağa şahsı, yani bu adamı, bu insanı, miyası, bu sağa, yani norma yemez, nevroza yemez, ama patologiya yemez. Patologiya nima degani? Patologiya degani, psixiatriya degani. Psixiatriya degani u o'zini, menini va meni bilan jamiyatni, fikrlarini, hissiyotlarini, tafakkurini, idrokini jamiyatga moslashtira olmaydigan odam bu psixiatriya. Sizlar qaranglar. Psixologlar mana bu joyga umuman kirish kerak emas. Umuman kirish kerak emas. Mana bu joyga umuman kirish kerak emas. Psixologlar, klinik psixologlar umuman manbetga kirish kerak emas. Ammo klinik psixolog manbetda ishlasa bo'ladi. Mana bu yerda ishlasa bo'ladi. Ya'ni chegaradosh holatlarda ishlasa bo'ladi. Bu sag'a holatida buni shaxs buzilishi deydi. Avvallari buni psixopatlar deyilgan. Psixopatlar deyilgan. Hozir shaxs buzilishlari deb ataymiz. Mana bu sag'a, bu sag'a, mana bu bu sag'ani mamday qilib ko'prik qilib qo'yaman. Ko'prik qilib qo'yaman. Bu sag'a holati. Bu jin emas. Endi men bu psixiatr emas. Men psixiatriyani men to'liq mandaqa bo'yab tashlayman, qaranglar. Qop qora qilib bo'yab qo'ydim mana. Mana buni qop qora qilib bo'yab qo'ydim. Sizga ham qora, menga ham qora. Chunki bularni praktik davolash iloji yo'q. Mana bo'yab tashladim. Bularni meni va seni ham yo'q. Bular dunyoni qabul qilishi o'ziga xos. O'ziga xos qabul qiladi. Endi nevrotik kim? Mana bu aksentuant odammi? Aksentuat odammi? Hayotda yashashi oqibatida, hayotida yashashi oqibatida stresslarga hayotidagi og'ir voqea hodisalarga maqsad qo'yishiga va hokazolarga chidamsizligi oqibatida destruktiv holatga kelishi nevrotik insonni paydo qiladi. Ya'ni nevrotik inson hayotda stresslarga, hayotdagi o'zini o'tirgan o'rniga, hayotdagi o'ziga munosabati nevrotik, ya'ni real emas, lekin ba'zan real bo'lib turadi. Mana budan farqi, ba'zan real bo'lib turadi. Ya'ni bu inson dunyoni, o'zini, resursini, o'zidagi xarakterologik xususiyatni, kuchini,
imkoniyatini dünya qarashini to'g'ri baholay olmaydi ba'zan. Ba'zan. Agar bu odam 30% o'shanaqa qila olmasa, 30% nevrotik hayotidagi voqealarni 50-50 qila olmasa, 50% nevrotik va umuman hayotdagi voqea, hodisa va boshqa narsalarga moslashishi o'tayam 10tadan 7tasini moslasha olmasa 70% nevrotik bo'ladi. Ya'ni mana bu normadagi inson o'zini hayotdagi o'rnini hayotdagi imkoniyatini hayotdagi o'zi qo'ygan maqsadlarini to'liq anglay oladi. Xuddi o'sha o'zini kuchi darajasida harakat qiladi, o'zini kuchi darajasida baxtli bo'la oladi. Mana norma. Aksent esa hayotini bir qismida bo'la olmaydi. Masalan, o'ziga o'zi munosabati yaxshi emas, jamiyatga munosabati yaxshi emas. Yoki yana nimalargadir bitta jamiyatda bir jabhasidagina yaxshi emas. Endi umumiy xuni qilib tushuntiraman. Va nevrotik odam bu hayotini qaysidir bir jabhasida yoki 70% bo'lsa agar juda ham ko'p jabhasida o'zini kuchi, imkoniyati, realligi borligini hayotga tatbiq etolmaydi. Mana bu nevrotik shaxs deyiladi. Endi nevrotik shaxsni Horni bo'yicha qanaqaligini ozgina ko'rib chiqamiz. Shunaqa olim ayol bo'lgan, u ayol o'sha nevrozlar haqida juda ham ko'p o'rganganlar. Va hozirgacha Karen Hornini nevrotik potrebnostlari degan jadvali haligacha o'zgargani yo'q. Mana o'sha jadval. Men sizlarga jo'natdim. Karen Horni aytadiki, shunday insonlar bor. Ular kimlardir uni sen yaxshisan deyishi bilan yashaydi. Sen yaxshisan, men seni sevaman. Shunaqa ehtiyoji bor. Ehtiyoji boshqalar unga aytishi kerak. Ha, ya'ni esimdan chiqib qopti, nevrotik odamlarni o'ziga munosabati past. O'ziga, jamiyatga, kasbiga, kelajagiga munosabati past va ular coping mexanizmlari, ularni coping mexanizmlari past coping mexanizmlar bilan yashashadi. Nima degani coping mexanizmlar? Insonni himoya qiluvchi strategiyasi, himoya qiluvchi mexanizmlarini coping mexanizmlar deb aytamiz. U dunyoga mundoq qaytganida o'zini himoya qiladigan mexanizmlari bor. Bu mexanizmlar nevrotik odamlarda juda ham past mexanizmlar hisoblanadi. Bu haqda alohida gaplashamiz. Aksentuatsiya haqida alohida gaplashamiz.
sağlamlık normalları haqida alohida gaplashamiz. Bugün ise osha organizatsiya lichnosti shaxsni organizatsiya degan nima degan edi? Mamde toplanishimi tashkillashtirilishi, shaxsni tashkillashtirilishini bugun turlar haqida gaplashdik. Demak, bor ekan nevrotik register bor, register deb aytamiz, ba'zilar register deb aytadi. Hozir men shu nimagadir yozishni yaxshi ko'raman-da. Qaranglar, register bor, register. Birinchi register. Endi sog'likni nariga qo'yib qo'ydik. Sog'lik haqida gapirmaymiz. Hozir sog' nosog'lomlik haqida gapiryapmiz. Chunki biz klinik psixologiyaga o'tdik. Sog'lik haqida alohida unga alohida agar sog'likni masalan bilmayotgan bo'lsalaring, unga alohida nimalar olamiz? Konsultatsiyalar, darslar qilamiz. Biz hozir patologiya haqida, ya'ni 3ta register bor. Nevrotik register bor. Pograничный register bor, busag'i registri va psixotik register bor. Psixotik. Mayda psixiatr ishlaydi. Mana bitta psixiatr bilan plus klinik psixolog va klinik psixolog bilan bitta psixoterapevt ishlaydi va men bitta nevrozda oddiy psixolog ham ishlashi mumkin. Plus klinik psixolog ishlashi mumkin. Lekin yaxshi bo'ladi psixiatr bilan psixoterapevt bilan ko'proq. Psixoterapevt vrach bilan birga ishlasa, mana bu yerda. Mana sizlarga farqi. Mana men bu yerda pograничный da, men chegaradosh, busag'adoshda klinik psixolog bilan psixolog ishlaydi hamda psixoterapevt psixiatr bilan birga ishlaydi. Bu yerda psixiatr ishlamasa vaqti bo'lmaydi. Chunki bu yerda suitsid bo'ladi. Mana shu joyda suitsid bo'ladi. Mana shu joyda agar psixolog ishlab qo'ysa, suitsid bo'lib qolsa yaxshi bo'lmaydi. Mana bu yerda esa oddiy psixolog ham ishlashi mumkin. Treninglar qilib, sotsializatsiya qilib ishlashi mumkin, lekin mana nevrotik shaxsda qaranglar. Mana hayotini voqealari bo'lyapti. Shu voqealarga kuch yetyapti-da, ba'zan kuch yetmay qolyapti. Mana kuch yetmay qolganda mandaqa destruksiya bo'lib qolyapti. Mana shu kuch yetgan paytida nevrotik shaxs bilan psixolog ishlaydi, trening qiladi, yig'ib motivatsiya beradi, bir maqsad qo'yishni o'rgatadi, bitta psixolog ishlaydi. Endi mamdaqa qilib bu destruksiyaga uchrasa, mamdaqa qilib destruksiyaga uchrasa, tom ketib qolgan payti kelib qolsa, destruksiya payti kelib qolsa, mam kompensatsiya payti. Kompensatsiya payti, mana bu destruksiya payti. Destruksiya payti kelib qolsa, psixoterapevt ko'rib berishi kerak. Psixiatr ko'rib berishi kerak. Klinik psixolog og'ir holatlari bilan ishlash kerak va mana bu joyga kirgizib olib psixolog ishlash kerak. Mana bitta psixolog ishlaydi. Mana bu yerda ham psixolog ishlashi mumkin. Agar psixiatriyadan ozgina kursi olgan bo'lsa, hamda kurs olgan bo'lsa, hamda klinik psixologiyadan bilimi hamda metodikalarini yaxshi bilsa, mana bu yerda ham psixolog ishlashi mumkin. Lekin mana bu yerda faqat psixiatr ishlaydi. Kerak joyda klinik psixolog chaqiradi, kerak joyda. Endi biz mana bu holatda, mana bu holatda nevroz odamni normalni yurishi va normadan chiqishini Karen Horney'ni sxemasi bo'yicha tushuntirib berayotgan edim. Nevrotik shaxs qanaqa shaxs u? Nevrotik shaxs shunaqa shaxski, u inson sevishni bilmaydi. U mana birinchisi. U insonni
nimasi? Potrebnosti, ehtiyoji, mehr kutish. Qaniydi, menga yelka bo'lsa. Qaniydi, menga ustoz bo'lsa. Qaniydi, meni ota-onam o'qimishli bo'lsa. Qaniydi, meni sevgan insonim meni tushunsa. Qaniydi, menga ish beruvchi meni qo'llab-quvvatlab tursa. Mana birinchi ehtiyoj. Nevrotikning birinchi ehtiyoji. Xo'p, undan vasifatsiya qilishdi, ya'ni undan faxrlanishni xohlaydi. Juda ham tanqidga bardoshsiz. Birovlar bilan chiqisha olmaydi. Sal narsada munosabatlarga kirishganida ayblov bilan, muhtojlik bilan, maqtanish bilan va nolish bilan sevgisini boshqaradi. Ya'ni bu insonni xususiyatlarini qaytaraman. Yozib olyapsizlarmi? Iloji boricha yozib olinglar. Demak, chunki kitobda yozilmagan gaplarni ham men aytib ketamanda, men o'qigan kitoblar endi ko'p kitob o'qiganman, shuning uchun mana shu joyda o'zidagi gaplardan tashqari gaplarni qo'shib ketaman. Iloji boricha yozib olinglar. Demak, nevrotik insonni ehtiyoji boshqalardan kutish juda ham o'ziga olish, xafa bo'lib qolish, xo'p, xafa bo'lib qolish, o'zini noluvchi yoki maqtanuvchi sifatida ko'rsatish. Bitta noluvchi bo'ladi, bitta maqtanuvchi bo'ladi. Otasini oldiga boradi, noluvchi bo'ladi. Yaxshi ko'rgan qizini oldiga boradi, maqtanuvchi bo'ladi. Otasiga oldiga boradi, o'qishga palon kerak, puson kerak, pul kerak, u kerak, bu kerak deydi, noliydi. Yaxshi ko'rgan qizini oldiga boradi, men deydi, vashshi dahshatman deydi. Chunteydi pullarini, iPhone telefonlarini maqtanadiki, men deydi, zo'rman deydi. Mana mana shular sevgiga qaram bo'ladi. Mana shular sevgiga o'ch bo'ladi. Mana shular yoshligidan ham hali yaxshi ko'rib qoldim, unuta olmayman, qo'lim kesaman va hokazo hokazo bo'ladi. Endi ikkinchisi uni boshqaruvchiga muhtojligi. Qaniydi, menda shunday yigit yoki er yoki palonchi bo'lsa-ki meni tushunsa, meni orzularimni tushunsa, meni dunyolarga olib chiqsa. Bilasizmi, meni aytayotgan gaplarim hozir yoqmaydi uncha munchaga. Nimaga? Hamma shunaqa deb o'ylaydi. Yo'q, hamma shunaqa emas. Boshqalarga bog'lanish, birovlar yo'q deyishidan qo'rqish, o'zini birovlarga taqdim qilganida u inson meni qabul qilolmaydi degan, qabul qilmasa-chi degan ichki qo'rquvlar bilan munosabat qilish. Sevgi bilan manipulyatsiya qilish. Men senga judayam vafodor qiz bo'lib beraman. Men senga judayam vafodor yor bo'lib beraman. Men seni shunchalik qo'llab-quvvatlaydigan sevgan insoning bo'lamanki, men senga xizmatkor bo'laman. Xizmatini taklif qiladi. Sevgisini taklif qiladi. Sevgisini kutadi, xizmatini so'raydi. Menga to'liq bo'ysunasan, to'liq meni qo'llab-quvvatlaysan, men izimdan chiqmaysan, menga atchot berasan, hisobot berasan, chunki men seni bo'lsayman, sen meni yaxshi ko'rgan insonsanki, faqat meni aytganim bo'ladi, men aytganim bilan yashaysan.
Undan keyingisi chotki ograniченияx deydi. Bu inson qora va oq ko'radi dunyo. Qora va oq. Masalan, bir insonda xatosi bormi? Bir inson, u ham inson, u ham qo'ldan kelmagandir, u ham qila olmagandir, demaydi. Yo'q. U inson qilish kerak, yoki men qilishim kerak. Men mana shu o'qishga kirishim kerak. Kirmasang osmon uzib qo'lga yerga tushadimi? Kirmasang bir aybing bor-ku, qimaga kirmagan dursan, keyin kirasan baribir. O'qisang kirasan, xotiring yaxshi bo'lsa kirasan. Xotiring yaxshi bo'lmasa kirmaysan. Ya'ni o'ziga o'zini qanaqaligini kechira olmaslik. Masalan, xotirasi pastmi? Bosh kerak, shofyor bo'lish kerak, o'shanda mazza qilish kerak, chiroyli maqsad tutish kerak, chiroyli rasm qilish kerak. Yo'q. Bu inson birovlarni kutuvlariga bo'ysunadi va o'sha kutuvlarga xizmat qiladiki, o'zini va o'zgalarniga kechira olmaydi. Bu inson juda ham boshqaruvni xohlaydi. Boshqalarni ustidan to'liq dominirovat qilishni xohlaydi. Boshqalarni eksploatatsiya qilishni xohlaydi. Boshqalar buni tan olishni xohlaydi. O'zidan o'zi g'ururlanishni xohlaydi. Hamda eng zo'r bo'lishni xohlaydi. Hamda munosabat qilayotganida, boshqalar bilan munosabat qilayotganida juda ham ko'p nima deydi, talablar qo'yish bilan munosabatga kirishadi. Xo'p, mana shu joyda ozgina men nima deydi? Savol javob qilmoqchiman-da. Elchin, savol javob tushsiz bo'ladimi? Savol javob ochiq. Xohlagan odam mikrofonini yoqib savol berishi mumkin. Hamma uchun ochiq. Xo'p, menga mana shu joygacha tushunchalaring borligi paydo bo'ldimi? Nima savollar paydo bo'ldi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Imona, assalomu alaykum. Juda ham tushunarli qilib tushuntirdingiz. Rahmat sizga. Qarayla, men yozmalar bilan chizib yaxshi tushuntirdingiz demoqchiman. Juda tushundim nima haqida gap dars bo'layotganini. Xo'p, yana kim tushundi, kimning savoli bor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi tushuntirdingiz, tushunib hayotimdagi insonlarda shularni ko'rib nima qildim. Savolim endi o'sha nevrotiklar bilan qanaqa muomala qilish kerak? Yo'q, unga shoshilmang. Biz hali 20 ta 30 ta dars o'tamiz siz nevrotiklar bilan qanaqa muomala qilishingiz kerakligini o'rgatish uchun. Sizni qiziqtirdi-da. Shunga maqsadga yetib qo'ya qoldim. Lekin vobshe zo'r ma'lumotlar berdingiz. Ha, sizlar institutda bu ma'lumotlar berganmi? Yo'q, yo'q. Nega bilasizlarmi? Negaligini bilmadik. Faqat nazariya o'tardik. Sizlarda anaqalaringa kirmaydi. Sizlarni darslaringa kirmaydi bu. Ammo hozir 80% odam nevrotik. Ne, ko'p o'zimda ham ko'rdim, yaqinlarimda ham ko'rdim-da siz aytayotgan narsalarni.
Ha, 80% transak analizde biladiganlar bo'lsa bilishadi. Bola pozitsiyasida transak analizde bola pozitsiyasi 80% odamlarda ko'rinib qoladi. Çünkü nevrotikler juda ham ko'p. Nevrotikler sizlar qanaqa qilib oddiy so'z bilan tushunib olinglar. Oldingizda birov baqiryaptimi? O'zini to'xtata olmayaptimi? Nevrotik. To'rtta qiz bilan yurib o'zini tushunib ola olmayaptimi? U ham nevrotik. Faqat kompensatsiyada bo'lishi mumkin. Kompensatsiyada. Ya'ni bizning hayotimizdagi siz normal deb o'ylagan odamlarda 90% kompensatsiyadagi nevrotiklar bo'lishi mumkin. Ya'ni ulardan ziyon ko'rmaysiz, lekin birda bir chaqriz chiqarib qo'yadi. Ya'ni shunaqa asab qiladiki, siz aytasiz, shu bir xarakteri bor-da deysiz, u xarakter emas, u nevroz. Nevrotik xarakter. Yoki o'zini shunday tutadiki, siz unga aytasizki, men tushunmayman shu odamni deysiz. Mana oddiy tushuntirib beraman. Jahldorlik, o'zini tuta olmaslik, o'zining resurslaridan to'g'ri foydalanmaslik, ya'ni resursi bor, masalan, institut o'qish yoqmayapti. Yoqmasa, yoqadigan kitob olib o'qi. Yok yoqmayotganligi haqidagi savollaringni bitta daftarga to'ldir. Yok yoqmayapti, yurur. Kompensatsiyadagi nevrotik. Keyin qachon portlaydi? Qachonki institutga kirganda nima o'qimadim, falonchi o'qituvchi yomon edi. Bizga berilayotgan darslar noto'g'ri edi. Ya'ni nima qildingiz? Karin Hornini 2-3 savoliga javob berdingiz. Ya'ni boshqalarni ayblash savoliga javob berdingiz, demak sizda ham nevroz bor. Chunki hozirgi resursingizdan to'g'ri foydalanmayapsiz va nima bo'lishini bilmayapsiz. Nimaga vaqtingiz o'tkazganingizni bilmayapsiz. Ammo qayerlardadir o'zingizni faxrlanib, g'ururlanib, qaysi jabhalardadir, hayotingizni qaysi jabhalaridadir o'zingizni xursand qilib, ehtiyojingizni to'ldirib, qondirib, ehtiyojingizni, ya'ni sizda ehtiyojingiz bor, o'zingizdan qoniqish ehtiyoji bor. Ana shular qondiryapsiz, boshqa jabhalarda, boshqa o'qishda emas. Lekin o'qishdagi jabhangiz bir kun dekompensatsiyaga olib keladi, portlaydi. O'zingizni ayblaysiz, keyin o'qituvchilarni ayblaysiz, keyin o'qitilayotgan dasturda ayblaysiz, keyin kitob yo'qligini ayblaysiz, keyin inglizchani o'qimaganingizni ayblaysiz, keyin ruschani o'qimaganingizni ayblaysiz, keyin nevroz bo'lasiz. Ya'ni nevrotikiy organizatsiya lichnosti bizning atrofimizdagi jamiyat. Ya'ni jamiyatni o'zi nevrotikiy jamiyat hozir. Bitta O'zbekistonda emas, hamma joyda. Ayniqsa COVID'dan keyin bu hattoki o'zini juda ham yaxshi tushungan, o'zini samoregulyatsiya qiladigan Yevropada ham paydo bo'ldi nevroz holatlar. Lockdown, 7 oylik o'sha nevroz holatlari va hokazolar ularni hammasidan chiqardi, hammangizdan chiqardi. Ya'ni nevroz dekompensatsiyasi ko'payib ketdi. Dekompensatsiya. Birontalaring meni gapimni qaytaringlar. Nevroz nechta holatda bo'lar ekan? Ikkita holatda. Kompensatsiya va dekompensatsiya. Xo'p, birontalaring menga tushuntirib beringlar, kompensatsiya holati qanaqa, dekompensatsiya holati qanaqa? Kompensatsiya holati degani masalan o'sha o'zini og'riqli nuqtasi bilan ishlamaydi, lekin e'tibor bermaydi, tashab qo'yadi, o'zini boshqa narsalar bilan chalg'itib, xursand qilib yuradi, kompensatsiya qilib yuradi. Masalan, men hozir o'qishimda muammo bo'lyaptimi, lekin o'sha narsani hal qilmayman, tashab qo'yaman. Lekin masalan,
telefon olgim keladi yoki kiyim kechak kiyim keladi, o'sha narsalarga sarflab o'zimni o'zim yuzaki xursand qilib yuraman. Bu kompensatsiyaga kiradi. Malandis. Nargis esa bo'yiga shug'ullanish, o'sha emotsiyalarni namoyon qilish, o'sha jahli chiqsa jahlini bildirish yoki yo'q, yo'q, yo'q. O'sha paytda o'sha boshqa yo'li qolmaydi. O'sha payt boshqa yo'li qolmaydi. Tupikka kelib qolib, ha, o'sha o'sha yerda anaqa temirni qizig'ida bosadi-yu, shunaqa bo'ladi, tushuntirib bera olmadim. Yo'q, tushunibsiz, yaxshi tushunibsiz. Ya'ni kompensatsiya paytida, nevrotikki kompensatsiya paytida kompensatsiya qilish uchun o'zini xursand qilishga yigit topadi, qiz topadi, shapokalizm bilan shug'ullanadi. Shapokalizm ham nevrotikki potrebnost. Jahli chiqadi, ketdim man dedi, sochimni kesirib kelaman dedi. A? Yoki nevrotikki potrebnost aytaylik, birov bilan kelisha olmayapti, kelishib oxirigacha yetkazmaydi, urushib qoladi, birovlik yomonlab yuradi. İçide o büradı. Nevroz bu. Hamas patrebnisti bu. Hafa buladı. Yani, lekin kompensasiyada. Yani, özünü kompensasiya kılış üçün, yazı olayla. Özünü kompensasiya kılış üçün, hafa buladı. Hafa buluştumayken, özünü kompensasiya kılış. Yani, özünü himoya mekanizmi. Hafa buluş, ayblash, hop, armon kılış, xo'p, unutmaslik. Lekin maqsad qo'ymaslik. Lekin maqsad qo'ymaslik. Ya'ni kuchini, energiyasini shaxsiy rivojlanishiga, hayot rivojlanishiga emas, chalg'ishga sarflaydi. Chalg'ishga sarflaydi. Bu kompensatsiya paytı. Endi kompensatsiyasini yozib olasizlar. Xafa bo'laveradi, bo'laveradi. 2 yildan beri xafa. Qaynana har kuni sen yomonsan deydi. Uyga kirib yig'laydi. Manonday bo'ldim, manday bo'ldim. Qaynanam har kuni meni yomonlaydi. Onasiga borib aytadi, ichim bo'shatib olay deydi. Sinisiga aytadi, nima ketyapti? Bitta so'z aytinglar, nima ketyapti? Dekompensatsiyaga qadam ketyapti. Dekompensatsiyaga qadam ketyapti. Ya'ni stress bo'lyapti. Stress shu qaynona agar aytaylik yomon tili yomon. Men bitta qaynonani eshitdim. Kelin aytib berdi, men bitta emas, endi ko'p eshitganmiz. Yoqamiz shuni. Shunaqa gaplardi. Lekin nevrotik odam uni yutadi. Maqsad qo'ymaydi. Maqsadim mana shu yerda yashash. Yaşasım için ben kaynananın ağzıdan kaka musul çıkayaptı. Onu yutmayayım ben, maksat koyuyorum ben. Vay doğat, ben rasvamın. Doğat, ben ahvalım yomun. Vay doğat, beni azoplaştı. Peşenem kurusun, şor peşenem, ben şunge mecbur, ben yaşaske dedi ki, ama maksat koyup, böyle uzun görmeyeyim ben. Yoki ketaman. Ketganda ham qayerga ketadi aytaymi? Uy yo'q, pul yo'q, kasb yo'q, ketaveradi. Qayerga ketyapti? Qayerga ketyapti? Nevrozi dekompensatsiyasiga ketyapti. Kompensatsiyasida hali ketmaydi, hali aqli ishlaydi. Kechaga yutadi. Uni o'zgartira olmaydi, lekin o'ziga olmaslikni ham bajarmaydi, ya'ni stressda bo'lyapti. Yoki kimdir o'qishga kirmadi, 7-yil o'qishga kiryapti. 7-yil o'qishga topshiryapti. Oy, 7 yil ichida sen bitta eshikni o'ymakor ustasi bo'lganingda uje 7000 dollar pul topar eding, yo'q. Nima u? Nevrotikki potrebnost. Men shu o'qishga kirishim kerak. 7-yil bo'lsa ham, 10-yil bo'lsa ham farqi yo'qmaydi. Ya'ni o'zining xotirasini o'qimaganligini hisobga olmaydi. Nimaga ketyapti? Nevroz dekompensatsiyasiga ketyapti. Yoki o'zini kechira olmaydi. Ota-onam meni ertaga berib yuborgan, men o'qishga kira olmaganman. O'zim o'qishga kirgan,
endi o'sinini yomonlaydi. Nima qiladi o'sinini yomonlab? O'sini meni past sezadi. Qaynota qaynanam meni past deydi. Aslida ular demaydi, o'zini o'zi aytadi. O'zini o'zi aytadi. Qayerga ketyapti? Nevrotizki patrenskiy ketyapti. Endi nevrotizki dekompensatsiyaga ketyapti. Nevrotizki dekompensatsiyaga borgandagi shikoyatlarini aytamiz. Nevrostiniya. Nevrostiniya. Asabiylik, ishsiz yoqmaslik, salga kasal bo'lib yotib olish, nevrostiniya. Isterический невроз. Isterический невроз, ya'ni o'zini paq etib tashlab yuborish, hushdan ketgandek his qilish, baqirib sanlar qilding, meni ahvolimni rasvo qilding deyish. Undan keyingisi nevrotizki potrebnostdan oxiriga yetib borgan paytida nevroz alomatlari paydo bo'ladi. Fobiyalar tarzida va trivojni fobiyatski rastroystvalar tarzida. Boya nevroz edi. Nevrotizki xarakter bo'lishi mumkin. Nevrotizki organizatsiya lichnosti bo'lishi mumkin. Va uni kompensatsiya payti bor, dekompensatsiya payti bor. Dekompensatsiya payti keldi va unda nevroz boshlandi. Nevrozlar psixiatriyada F43 deb belgilanadi. F43. Hozir men sizlarga internetdan ochib ko'rsataman. Keyinchalik ko'rib olishimiz uchun, keyinchalik ko'rib olishimiz uchun, ya'ni sizlar keyinchalik ko'rib olishingiz uchun F43 deb yozsak o'zi chiqadi. Ya'ni biz MKB 10-11 bilan ishlaymiz. Hozir O'zbekistonda 10 ishlanyapti. Ya'ni diagnoz qo'yish uchun, nevroz diagnozini qo'yish uchun F43 bilan ishlaymiz. Amerikada DSM-4 yoki DSM-5 bilan ishlashadi. Xo'p. Xo'p, F43. Umuman olganda F4 deyiladi. F4 dan keyin agorafobiyalar bor. Hozir MKB10. F4 MKB10 desalaring chiqib keladi. Kartinkani bossalaring chiqib keladi. Hozir men ochishga harakat qilaman. Sizlarga ko'rsatish uchun. Mana. Qaranglar. F4 nevrotizki связанный со стрессом и соматоформные расстройства. МКБ-10. Demak, sizlarga nima uchun bu narsani ko'rsatdim? Qandaylardi? Sizlarga nima uchun bu narsani ko'rsatdim? Nevroz bo'ldimi bu kasallik? Nevrozgacha bo'lgan joy kasallik emas. Ya'ni sizlar nevrotizki organizatsiya lichnostini, ya'ni u insonni psixikasi nevrotizki zashitni mexanizmlar bilan iborat. Bu xafa bo'lish, bu ayblash, bu maqsad qo'ya olmaslik, bu birovlardan kutish, bu o'ziga ishonchini pastligi, bu o'zini nimadan yaxshi bo'lishini o'zi ham tushuna olmasligi, hayotda o'ziga nima kerakligini bilmasliklar. Endi mana shu odamlar stressga tushganda qanday o'zini tutishi kerakligini o'rgatadi psixolog. Uje ular o'rgatish kerak. Biz aralashishimiz kerak emas, psixoterapiya aralashish kerak emas. Shuning uchun men nimalarni psixologlarni ichiga aralashmayman.
ular ano neyrografika chizdirishadi, mandala chizdirishadi. Art terapiya, bizim art terapiyadan foydalanamiz. Lekin art terapiya chizdirishadi, keyin nima deydi, ano motivatsiyalar berishadi, anglar deydi, bir narsalar deydi, bu psixologlar deydi. Endi stresga adaptatsiyasi buzildimi? Nevroz boshlanadi. Nevroz nima qiladi? Panika atakalar bo'ladi, qo'rquvlar bo'ladi, fobiyalar bo'ladi. Kichik nevrozdan keyin nevroz nima degan? Boshlanishi bor, oxiri bor. Boshi bor, oxiri bor bu nevroz. Agar boshi bor, oxiri bo'lmasa, u o'zi depressiyaga ulanadi va nevrozdan shaxs buzilishiga chiqib ketadi. Majburiyatda to'xtaymiz va birontadan meni qanday tushunganlaringizni so'raymiz. Kim javob beradi? Feruz, siz chetdamisiz, javob berasizmi? Ustoz, hozir shu gaplaringizdan men sizni bir so'zlaringiz esimga tushib ketdi. Har doim kanalingizni kuzatib boraman. Hayotdan qoniqmaslik buyumga bo'lgan ehtiyojni keltirib chiqaradi. O'zidan qoniqmaslik harakatga bo'lgan ehtiyojni keltirib chiqaradi deb bir post qo'ygandingiz, adashmasam. Hozir shu nevrozlardan kelib chiqib, agar inson bo'yi kompensatsiya qiladi dedik-ku, o'shanda hayotdan qoniqmagani uchun shu narsalarga, buyumlarga ehtiyoji kelib chiqib, nima qilayotgan? Inson bo'yi gaplaringiz esimga tushib, nevroz holatidagilar shunaqa qilib o'zini ovutar ekan deb. Endi boyagi gapni qaytaryapsiz. Boyagi qizimiz ham shu haqda fikr bildirgan edi. Bu kompensatsiya payti. Men hozir dekompensatsiyani aytaman. Уже dekompensatsiyaga keldi. Ya'ni hayotda stresslar bo'ldi. Qanaqa stresslar bilasizlar? Shaxslar aro stress. Stress nima degan? Konflikt degan. Konflikt qayerdan boshlanadi? Insonning o'zi bilan o'zidan boshlanadi. O'ziga nima kerakligini, o'zi nimalarga qodir ekanligini o'zini qo'lidan nimalar kelishi kerakligini, bu qo'ldan kelgan narsalarni hayotda amalga oshirsa baxtli bo'ladimi yo'qmiligini o'zi bilan o'zi kelisha olmagan. O'zi bilan o'zi yotibdi hali. Sen bekoram tug'ding, hali tug'ishing kerak emas edi. Sen bekoram shu erkakka, shu yigitga erkating, xo'p deshing kerak emas edi. Sen o'zi bekor buni tanlagansan, hali o'zi bilan urushib yuribdi. O'zi bilan urushib yurgandan keyin nima qiladi? Boshqalar bilan urushadi, jamiyat bilan urushadi. Ya'ni stress bo'lgan paytda, stress qanaqa stresslar bor? Boshliq urushib tashadi, qo'shilib urushadi, uyga borib ichidagisini qaynasiga urushadi, erga urushadi. Sen olib bermaganing uchun men o'qituvchilikka chiqib ketyapman. Sen ali bir iş qilmaganing uchun o'ringa men qilyapman. Sen yomon gaplarni gapirayotganing uchun meni asabim buzuq. Ya'ni hamma yomon ko'zni oldida negativizm boshlanadi. Ya'ni dekompensatsiyaga ketyapti nevrotik. Biz hali pograничный patologiya haqida gapirmayapmiz. Boyaga aytdim-ku, pograничниклар bor deb. Bu sahadosh ular psixiatriya bilan nevrotiklarning o'rtasi. Uni gapirmayapmiz, uni hali keyin gapiramiz. Bugun biz nevrotiklarni to'liq bilib olishimiz kerak. Ya'ni ular stressga adaptatsiya bo'ladi. Qanaqa stresslar bor? Uyda 3 yil, 4 yillar mobaynida ovqat bo'lmadi. Shanba bozor kuni keladi, uyda ovqat tugagan. Ota hadib ovqat olib kelavermaydi. Uyda baqir, chaqir, urush, janjal, ona otasi bilan urushadi. Bola onasini aytdi, chunki onasi kaltak yedi. Otani yomon ko'radi, chunki ota shan bozor kuniga kelyapti, hali uyga produkti kelmayapti. Va ichib kelyapti. Nima bo'lyapti bolada? Travma bo'lyapti. Ya'ni stressga bardoshi bo'lmagan, bardosh qila olmagan narsani travma deb aytamiz. Travma bo'lyapti. Detski travmalar bo'lyapti.
Undan keyin o'smirlik travmalari bo'ladi, o'qishga kira oldi, kira olmadi. Undan keyin o'zini hayotda kimgadir loyiqligini isbotlash bo'ladi. Men u yigitga loyiqman. A, u yo'l loyiqmasdan dedi. Bizga sovchi kelyapti, u menga loyiq emas. Onam loyiqsan dedi. Boshimni bunday egib erkitib ketdim. Lekin men loyiq emas edim. Nima bo'lyapti? Stres bo'lyapti. Ichki dunyoda stres bo'lyapti. Ichki dunyodagi stresslar, travmalar uzoq davom etgan va qisqa davom etgan travmalarda va bolalikdagi kelayotgan travmalardan iborat. Ya'ni neurotiklikning shakllanishiga sabab uni bolalikdagi tarbiyaviy muhiti ham hisoblanadi. Undan keyingisi hayotdagi travmalar. Uy yonib ketdi. 3ta bolasi qornida o'ldi. Undan keyin aytaylik biznes qilaman deb pulni og'izib qo'yibdi. Resursini to'g'ri baholamagandan keyin og'izib qo'yibdi. Nima og'izib qo'ymaydi? Resursini to'g'ri baholamaydi. Bu nevrotik. Kim ashula qo'yibdi, o'chiramiz. Xo'p, undan keyingisi, undan keyingi masala hayotdagi stresslar. Ketma-ket ikkita farzand tug'di, kechasi uxlamayapti. Stressmi? Stress, qatga stress, ham tanaga, ham uyqusizlikka, ham farzand qotta qolguncha o'zi semirdi, ko'chaga chiqmadi, to'yga bormadi. Ikkita ketma-ket bolani katta qildi. Bu ham stressmi? Stress oxiri nima bilan tugaydi? Nevroz bilan tugaydi. Agar o'zini kompensatsiya qila olmasa. Xo'p. Aytaylik, erga tegdi, moslashish kerak, yangi uy, yangi oila, yangi qaynana, yangi ovoz, yangi hit, yangi ovqat qilish tartibi. Nima bo'ldi? Stress bo'ldi. Chidasa chidadi, chidamasa onasiga yig'laverdi. Oyi, yaxshimas, bularga boshqacha. Nima bo'ldi? Stress bo'ldi. Oxiri nima bilan tugaydi? Nevroz bilan tugaydi. Neurotik depressiya bor. Neurotik buzilish bor. Neurotik smeshanne trivojno-fobiyaviy rastroystvo, smeshanne trivojno-depressivniy rastroystvo. Ya'ni bu nevroz depressiyalari va boshqa nevrozlar. Qo'rquv nevrozlari, yopishqoq fikrlar nevrozlari bor, obsessiv-kompulsiv nevroz bor, isterik nevroz bor, somatoform buzilishli nevrozlar bor. Xo'p. Demak, bir soatlarcha gaplashdik. Endi nevroz alomatlarini qisqa men aytib beraman. Sizlar eslab qolishga harakat qilasizlar. Oddiy qilib aytib beraman. Keyin buni keng yoritamiz. Qo'rquvlar, xavotirlar, uyqusizlik, miya dam olmasligi, o'z-o'zidan keladigan yig'ilar, xo'p, kimlardir yomon ko'rish, miyasida bitta fikrda aylanaverib ruminatsiya bo'lishi kabi nevrotik shikoyatlarni pakasilarga aytaman. Bu odamlar doktorga borib yota olmaydi. Lekin uyda ham yaxshi yashamaydi. O'zi bilan yaxshi yashamaydi. Uyqusi yaxshi bo'lmaydi, xursandchiligi yaxshi bo'lmaydi. Boshlanishdi. Endi og'ir panika atakalar, og'ir o'lib qolaman degan qo'rquvlar, og'ir xavotirlar, agorafobiya 6 yil, 7 yil, 10 yillab uydan chiqmagan agorafobiyalar bilamiz. Bu holatlar keyin rivojlanadi. Boshlanishi mana shundoq keladi. Emotsional vigoraniya bilan keladi. Emotsional kuch degan narsani ishlatasizlar-ku, psixologlar.
o'sha bilan keladi. Birinchi emotsional kuchlar bo'ladi. Keyin stressga chidamsizlik bo'ladi. Stress, stress degan narsa bor, distress degan narsa bor. Ana shu stresslar kam, distresslar ko'p bo'ladi va oxirida nevrotik shaxsni dekompensatsiyasi bo'ladi. Endi dekompensatsiya butun umrga bo'ladimi? Yo'q. Bitta dekompensatsiya bo'lib, yana yaxshi bo'lib qolishi mumkin. Bitta dekompensatsiya bo'lib, yana yaxshi bo'lib qolishi mumkin. Yoki bitta dekompensatsiyaga kirib ketib, chiqmasligi ham mumkin. Umuman olganda 3 yildan 5 yilgacha nevroz qo'yiladi, undan keyin shaxs buzilishi diagnozi qo'yiladi. Nevroz nima ekan? Diagnoz ekan. Nevrozga kelgan yo'l psixologlar yo'li. Ya'ni nevrozgacha kelgan yo'lda bu nevrotik shaxs bo'lsa ham psixologlar ishlaydi. Diagnoz qo'yildimi? Klinik psixolog ishlaydi. Shifokor, psixoterapevt va psixiatr nazorati ostida ishlagani ma'qul. Bu yerda suitsid unaqa ko'p bo'lmaydi. Ko'proq suitsid психотический организация личности. Ya'ni bu sohadosh pograничный расстройство личности deb bo'ladi. Bitta ko'proq qo'rqituvchi isteroidni suitsidlar, isterika, ya'ni demonstrativniylar bo'ladi. Xo'p, kim mendan nima oldi? Bir 3-4 ta odam bilan gaplashmoqchiman. Bu leksiya sizlarga nima berdi? Nima oldinglar? Nima tushundinglar? Men gapirsam maylimi? Tanishtiring o'zingizni. Men Mona ismim. Men shu holatlar bilan tanishman, shu holatlarni boshimdan o'tkazganman, shuning uchun men uchun bu holatlar begona emas. Nima bo'ldi? Nima shikoyatlaringiz bo'ldi sizda? Shu pachti shu nevrozdan ham o'tib ketgan davrlarim bo'lgan, shu tug'ruqdan keyingi depressiya desa bo'ladi buni. Shuni o'zimga o'tkazdim-da, shu aytganlaringizni polkama-polka qilib, xuddi kitobni taxlab qo'ygandek siz gapirib berdingiz-da. Stress bu boshlanish davri, stressdan keyin nevroz davri deb shuni siz tushuntirdingiz ilmiy yo'l bilan. Shikoyatlaringiz qanaqa edi, ayting. Holati bo'lganda, tug'ruqdan keyin vohima. Vohima bo'lardi faqat. Shu nima deb vohima qilardingiz? Unchalik tushunarsiz vohima, lekin ichimda vohima bor edi-da, shu qo'rqib o'lib qolaman dermi deysizmi yoki nima derdingiz? Yo bolam. Ha, o'lib qolishmasu biron qanaqadir nimani oshkor bo'ladi, bir sir oshkor bo'ladi, hamma biladi, sharmanda bo'laman, shunaqa vohima. Keyin qanday chiqib ketdingiz undan? Undanmi shu nima o'zim bir yo'l topdim. Mana shu endi hamma ham bunga ishonmasligi mumkin. Molitvenni meditatsiya deb shu yo'lini nima ismini kitoblardan qidirib, men molitvenni meditatsiya deyiladi. Shu Allohga, Xudoga nima qildim-da? Xudo deyaverdim, bu o'tib ketdi ki. Endi o'sha biron bir shaxsdan. Men aytdim-ku, nevrozdagi odamlar shaxsdan kutadi deb. Shaxsni o'rniga Allohni qo'ygan odam, ya'ni siz aytdingiz-ku, molitvenni meditatsiya deb. Endi o'zbekchasiga aytganimizda o'sha sizga yordam bermagan, sizni azoblagan, sizni qiynagan o'sha paytda o'zingizni himoya qila olmagansiz, yordam so'ra olmagansiz, mani ahvolim yomon, sog'ligim orqaga ketyapti, bu ketishda yaxshi bo'lmaydi deb tilingizda ayta olmagansiz. Ana aytganman, lekin meni chiqardi. Aytdim lekin. Aytdim, hamma jindiga chiqardi. Xo'p, yordam bermadi. Hech kim yordam bermadi. Aytganda ham qochdi mendan, qo'rqdi.
Aytganingizda ham oxir-oqibat o'zingizni potrebnis ehtiyojingizni to'ldira olmagansiz. Ya'ni sizning ehtiyojingiz bolangizga kimdir yordam berish kerak edi. Siz bilyapsiz, bu ketishda yaxshi bo'lmaydi, ahvolingiz chatoq bo'lyapti yoki ahvolingiz chatoq emasda, siz o'zingizni hali nimjon hali ikkinchi kun uxlamadim, uchinchi kun uxlamasam bo'ladi degan nimjon sezgansiz. Tushunyapsizmi? Qaysi biri? O'zimni boshqalar yordam bermadimi yoki o'zingizni nimjon sezdingizmi? Hech kim menga ishonmaganidan keyin уже o'zimga ishonchsizlik qoldi. Mana shu o'zimni oxirgi yo'li o'zimni o'ldirish degan fikrga keldim. Hozir ham yig'lavormoqchisiz nega? Xo'g'a shukr qilmasa yaxshi hozir o'tib ketdi. Bir oxirida bitta tanishimga aytganimga u ishondida, u ishongandan keyin o'zimga kuch paydo bo'ldi-yu shu yo'lini topdim oxiri. Shu ishon o'sha odam menga ishongandan keyin yo'lini topdim-da. Endi qaranglar, endi qaranglar. Imona, men sizni to'g'ri tushunaman, siz meni to'g'ri tushuning. Men faqatgina sizlarga yaxshi mutaxassis bo'lishlaring uchun ustozlik qilyapman xolos. Ustilaringdan kulish yoki gapirish niyatim yo'q. Mana qarang. Hozir qarab turing. Mana bu yerda xorni bo'yicha ikkinchisi nima? Rukovodящим партнёры. Ya'ni potrebnost, ya'ni ehtiyoj. Sizga ishongan siz odam bor topishingizdi. Mhm. Mana shuni topdingiz. Tushunyapsizmi? Ha. Mana shuni topdingiz. Mana shuni topsangiz chiqib ketasiz, yana kompensatsiyaga borasiz. Mana shu yerdan birontasini topsangiz kompensatsiyaga borasiz. Topa olmaysiz, dekompensatsiyaga borasiz. Topasiz, kompensatsiyaga borasiz, topamiz. Lekin bu nevrotik lichnostdan to'liq chiqib ketishingiz kerak. Chiqdim deb ishonaman chunki hozir holatim juda yaxshi, mana oilamdagi muhitam yaxshilandi ancha. Endi siz chiqdingizmi chiqmadingizmi buni qachon bilasiz aytingmi? Yana siz stressga tushganingizda bilasiz. Agar stressga tushganingizda yana avvalgidek mana bu Karen Hornini bergan 10 ta potrebnostni ichiga kirsangiz chiqmagan bo'lasiz. Uni hozir bilmaysiz. Siz hozir kompensatsiya paytida yuribsiz. Lekin siz nevrotik tip lichnostidan to'liq chiqib ketishingiz kerak. Uning uchun siz bilan ishlash kerak. Hozir ham ishlash kerak. Hozir yaxshiman deganingizga biz indamaymiz. Biz O'zbekistonda indamaymiz. Lekin chet ellarda aytadiki, sen baribir nevrotik lichnostsan deydi. Sanga deydi nevrotik lichnostdan to'liq chiqib ketishni taklif qilamiz deydi. Ko'pincha bunaqa konsultatsiyalar foyda bermaydi, to'g'risini aytay. O'zbekistonda ham chet elda ham bunaqa foyda bermaydi. Qachonki haqiqatdan yana stressga tushadi, mana shu gaplar esda qoladi uni. Men nevrotik lichnost edim. Yana shunga ketyapman-ku. Deydi keyin foyda beradi. Siz hayotda stressga uchramang. Ammo hamma uchraydi. Men ham uchrayman. Siz ham uchraysiz. Ana shu stressga tushganingizda o'zingizni boshqacharoq tuta bilsangizgina siz nevrotik lichnostdan chiqqan bo'lasiz. Buni stressga chidamlilik deb ataladi. Demak, nevrotik lichnostni qirralari qanaqa ekan? Bu odam stressga chidamsiz, samosenkasi birdaniga tushib ketadi, samosenkasini ko'tarishga biron bir inson taklif qiladi. Boya aytdingiz, ana shmotki, kiyim, biron joyga borish, dam olish, dedingiz. Endi aytyapsizki, bir inson menga ishondi, deyapsiz. Bir insonni yelkasi kerak. Uni ishonchi, uni sizga bergan emotsiyasi. Shu emotsiyasini yeysiz, bitta inson beradi u emotsiyani. O'zingiz ishlab chiqara olmaysiz. Yeysizda kompensatsiyaga kirib olasiz. Hop. Demak, stressga chidamlilik darajalari turli xil bo'ladi. Stressga umuman chidamaydigan odamlar bo'ladi. Stressga chidaydi va
sözge çedigen paytda bitta çediydi, bitta çıkıp ketadi. Endi sözge çediydigan odamlar bo'ladi, lekin çediydigan odamlar qiyinchilik bilan çediydi. Va to'liq sözge çedamli odamlar bo'ladi. Ne bo'lishdan qat'i nazar? Moralizatsiyada yuradi. Moralizatsiya degan himoya mexanizmi bor. Shunda o'ldirib ketaveradi. Shunda o'ldirib ketaveradi. Bolasi o'ladi. Biznesi nolga tushib qolishi mumkin. Kimdir shantaj qilishi mumkin. Kimdir milisa kelib qo'rqitishi mumkin. Shunchalik o'ziga ishonch bo'ladi, men topaman dedi. Men topaman yo'lini hozir. Menda bor shu resurs deydi. Bu 4-chi darajali. Nervni psixik ustun ertaga nimaga ichki ishlarga yoki boshqa joyga ishga kirsalaring sizlarga kerak bo'ladi. Nervni psixik ustunchiz NPU deyiladi. Nervni psixik ustunchiz buni boshqacha nomi stressga chidamlilik. Stressga chidamlilik darajasi 7-8-9 darajada bo'ladi. Xo'p. Va sizga umuman chidam sotilmas, sal narsaga yig'laydi, sal narsaga uyaladi, sal narsaga xotirlanadi, sal narsaga hali bo'lmagan narsaga xotirlanib o'tirasiz, sizga chidamsiz darajalar. Va Samatsenka. Endi men Samatsenkadan ozgina gapirib o'taman, bugun chunki nevroz haqida gaplashdik. Nevroz degani Samatsenkasi past degani. Samatsenkasi past degani bu nevroz degani. Ikkalasi bir-biriga barobar. X barobar Y, Y barobar X. Tushundinglar? Xo'p, demak, samatsenka o'ziga baho berish. Bilasizlar, internet gulladi, yashnadi, baland baho berish bor, past baho berish bor, real baho berish bor. Real baho berganlar she'r yozib bersa yoza olmayman dedi. Uyaltirsa ham mayli, boshqa qilsa ham yoza olmayman dedi. Xo'p, internetga chiq desa, Instagramdagi yuzda chiroyli qiladigan kamera yo'qmi? Men bizda uyalaman dedi. Chetda men uyalmadim. Ozgina uyaldim, keyin uyalmadim. Xo'p, tushundinglarmi? Ya'ni u o'zini o'ziga baho berayotganda past baho beradi. Men hech kim emasman dedi. Yoki men hozir uyalib qolaman, sharmanda bo'laman, yoki odamlar men haqimda nima deydi dedi. Past baho berish, baland baho berish. O'zini resurslarini to'g'ri baholay olmasligi yoki baho baland baho beradi. Buni otini kontrzavisimlar deymiz. Men zo'rman, tushundingmi? Rasvoyni chiqarib qo'yaman. Nimaga rasvosini chiqarmoqchi? Nimaga rasvosini chiqarish uchun ketmoqchi? Bu rasvosini chiqarish unga qishuncha baxtli qiladimi? Lekin rasvosini chiqarish bilan yurish kerak. Yoki noluvchi psixologiya. Men hech kim emasman. Dabdalaman. Qalonchiman, pistonchiman. Ya'ni genetik ko'payib ketdi dabdalar. Deydi, aytadi, genetik ko'payib ketdi, rasvosini chiqaraman deydi. Lekin men endi o'rtadagi odam o'zining ishini qilib yuraveradi. Biladi nima qilish kerakligini qilib yuraveradi. Va o'zini qabul qilish degan narsa bor. Qaranglar, samatsenka bilan o'zini qabul qilishni psixologlar uncha hozir bilishmayapti. O'zini qabul qilish. O'zini qabul qilish, hali aytadiku, boricha qabul qil, boricha qabul qil. Kim boricha qabul qilar ekan? Hech kim boricha qabul qilmaydi. Kimdir oshirib qabul qiladi, kimdir pasaytirib qabul qiladi. Va o'ziga munosabat. Yozib olamiz, samatsenka o'ziga baho berish, o'zini noreal qabul qilish. Pas qabul qilish yoki baland qabul qilish, bu noreal qabul qilish. Noreal qabul qilish, noreal fikrlash, noreal hissiyotlar, noreal maqsadlarga olib keladi. Va o'ziga munosabat. Samatsenka bilan o'ziga munosabat ikki xil. Samoprinyatie o'ziga o'zini qabul qilishi, samoatnoshenie. Samoatnoshenie, samoatnoshenie. Mana qaranglar, shu samatnashenani sizlarga tushuntirib beraman. Bitta kichik bola bordi. Nachaq kulib yuribdi. O'zi borib, "Sen muncha kulasan?" desa, "Mazza, mam zo'r dadam bor. Bugun menga koptok olib berdin." Esa maktabda ikki baho olding. "Sen nima bo'pti? Men zot futbolchi bo'laman." dedi. O'ziga munosabati qanaqa? Zo'r.
o'zini futbolchi bo'lishini hurmat qilyapti. Endi qarang, 5 qiz bor. 5 qiz nima deydi? Menga 5 qo'ydi, lekin o'zimdan qoniqmayapman. Baribir yaxshi gapirmadim o'sha joyda. Uyalib ketdim ustozim oldida. Dedi. O'zini o'ziga atnashmayasi. 5chi bo'lsa ham pas. Mana 2chi bo'lsa ham futbolchi bo'laman degan o'zi haqida zo'r fikr bordi. O'ziga atnashmayasi baland. Mana shuni yana ham tushunib olamiz. Xo'p, qani menga o'ziga munosabat o'ziga yomon munosabat, men dabdalaman degan munosabat va o'ziga yaxshi munosabat. Samatsenka bilan o'ziga munosabat ikki xil narsa. O'shani ajratib olamiz. Nimaga? Ertaga nevrozlar bilan ishlaganda bizga kerak bo'ladi. Xo'p. Kim shu narsani tushundi? Kim menga javob bermoqchi? Aynan qaysi savol bo'yicha javob berish? Samatsenka, Samatsenkani, Samatsenka va samatnashenie. O'ziga munosabat va o'ziga baho berish. Nevrotiklarda samatnashenie ham normal bo'ladi va samatsenka ham normal bo'ladi nevrotiklarda. Shuncha nevrotik deyiladi. Samatsenkasi past yoki samatsenkasi realnidan baland bo'lganligi uchun nevrozga uchraydi. Ya'ni unga 7 xonali uy kerak emas, 3 xonali yetadi, puli 3 xonaga yetadi, u 7 xonali uy quradi, keyin qarz bo'lib, keyin uni pulini bera olmasdan, ya'ni hisob-kitobi shunaqa bo'ladiki, haddan ortiq katta oldiga maqsad qo'yib yuboradi, resursidan ortiq va shuning orqasidan nevroz bo'ladi. Keyin ana qarzga kirib ketadi, keyin uyni birov taqlatib keladi, keyin uni qarg'aydi, keyin buni urishadi, keyin bu bilan yoqilishadi. O'ziga baland baho berib, kerak emas, uch xonani qurib oldi. Endi o'ziga past baho beradi. Hamma narsasi yaxshi, lekin oy men yomonman, uy uyam yomon, bu ham yomon, sog'ligim ham yomon, gapim ham yomon, uyqum ham yomon. O'zini g'arib, ikkalasi mana nevrozga boradi. Va ikkalasi nevrozga borishida eng muhim narsa samatnashenie. O'zini yomon ko'rish, o'zini past bilish birinchi o'rinda o'ziga munosabatni past bo'lsa nevrozga boradi. O'ziga munosabati yaxshi bo'lsa, kichi bo'lsa ham, mana ikki kishilar ko'ryapsizlar. Hech qaysi depressiyaga uchramagan bo'lishi mumkin, lekin beshchi depressiyaga uchrab yuribdi. Sababi o'ziga atnashenie nevrozga olib boradigan kalit hisoblanadi. Mana shu haqda kim tushundi? Imonadan boshqa biroq javob beringlar endi bu safar. Men tushundim man, chunki o'zim bu narsani men kitobda o'qiganman, o'zim ham shu o'zimga ishonmasdim. Men shu kitob orqali o'zimni borimcha qabul qilishni o'rganganman. Samatim qani yuqori qilganman. Yuqori emas, shu o'zimni borimcha sevishni o'rganganmanda. Luli Vilma kitobini Prashayu Sibya degan kitobni o'qib, kechirim orqali borimcha sevishni o'rganganman shu kitob orqali. Endi yangi psixologiya o'zini kechirishda emas, o'zini qo'llab-quvvatlashda o'rgatadi. Bu haqida keyin gaplashamiz. Ya'ni o'zingni kechir, o'zingni kechirolmayapsan degan gaplar orqada qoldi. Yangi GFT terapiya deymiz. Bunda o'zini qo'llab-quvvatlovchi terapiyaga o'tyapti dunyo. Ya'ni shu holatdagi bo'lgan narsani boricha qabul qiladi-da, o'zimni kechirdim, kechira olmadim, qila olmaganimcha aybladim emas, o'zim qo'llab-quvvatladim. Ya'ni o'zim o'sha holatda bundan boshqa yo'l tuta olmasdim. Shunaqa edim, kuchim shunaqa edi, fikrim shunaqa edi. Da o'ziga qo'llab-quvvatlash beradi. Ya'ni kechirish o'zini ayblashga va ayblikdan o'zini yechishga olib boradi. Uncha-muncha odam o'zini ayblamagan bo'ladi, faqat tushunmagan bo'ladi.
A GFT terapiya esa o'zini tushunishni taklif qiladi. Ya'ni o'zini boricha qabul qilishni demoqchisiz? Yo'q, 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 yo'q. O'zini boricha qabul qilish o'ziga kuch bermaydi. GFT terapiya o'ziga kuch berish terapiyasi hisoblanadi. Ya'ni o'zini yaxshi taraflarini qo'llab-quvvatlash terapiyasi hisoblanadi. Boricha qabul qilish esa u boringcha shunaqa endi. Shunaqa yomonmasmi? Shunaqa endi boricha menda. GFT terapiya esa o'zini yaxshi taraflarini hurmat qilishga, izlashga, topishga va qo'llab-quvvatlashga taklif qiladi va GFT terapiya unaqa o'zini kechirish terapiyasi bilan ishlamaydi. Chunki u o'zini ayblamagan bo'ladi. Masalan, siz nimaga o'zingizni aybladingiz? Bola katta qildingiz. Bola katta. Endi qachondir o'zini kechira olmagan voqealar bo'lishi mumkin, lekin GFT terapiya aytadiki, o'zing kechir deb ishlamaydi-da, aytadiki, sen o'sha paytda shu holatdan boshqa holatni qila olmasding. Qila olmagansan. O'zingga kuch bergin, o'zingni qo'llab-quvvatlagin. Shu bo'ldi endi, o'shanaqa bo'lgansan, o'shandan boshqa kuching bo'lmagan sani. O'zingda o'sha paytdagi holatingni nafaqat tushun, samosastradaniye. O'zingni his qilgin, o'zingni o'sha joydaligingda shundan boshqa yo'l tuta olmaganingda tushunginda o'zingga kuch bergin deydi. Kechirim faqat kechirib, oppoq bo'lib, yengil bo'lib chiqib ketishga olib kelsa, ya'ni o'zini kechira olmayotganligini qidirishga yoki ayblashlarni qidirishga olib kelsa, GFT terapiya o'zini qo'llab-quvvatlovchi kuchlarni topishga olib keladigan terapiya. Ya'ni yangi terapiyalar ko'p chiqib ketgan. Sizlar eski terapiyalar bilan ishlayapsizlar. Hali yangi terapiyalar ko'p o'rgataman. Maza qilasizlar ishlaganda. Rahmat. Hammasini ko'rimga olib ketmayman-ku, sizlarga berishim kerak-ku. 100 dan 200 dan 200 dan oshiq metod bilaman. Nima qilaman bunchasini? Nima oldingiz Imona bu gaplarimdan? Ya, eski metodga qo'llab ketmasdan boshqa metodlar bilan ham ishlash kerak demoqchida. Siz yangi hozir zamon ham o'zgarib ketyapti. Yuqoriga chiqish kerak. Xo'p, Imona, xo'p, bu metodni ozginagina tushuntirib berdim. Yoqdimi sizga? Masalan, o'sha o'zini kechirish terapiyasidan tashqari bu terapiya bilan ishlaganda o'zingizda nima bo'lardi? Bu ham to'g'ri, xuddi mana bironta yo'lga bormoqchi bo'lsangiz, boshqa yo'l bilan o'sha maqsadga borsa bo'ladi. Baribir o'sha maqsadga yetasiz. Kechirish terapiyasida kuch topa olmaysiz. GFT terapiyada siz kuch keladi, patsientga katta kuch keladi, o'zini qo'llab-quvvatlovchi kuchini top berasiz. Endi bu mexanizmi ko'p, o'ta ko'p o'qish kerak hali GFT terapiyani o'zini o'rganish ham oson emas. Qisqasi yangi terapiyani hozir aytib o'tdim, tilimdan chiqib ketdi. Biz ya'ni nevrotiklar bilan ishlaydigan bizni juda ham ko'p metodlarimiz bor. O'zbekistonda aylanayotgan ikkita metod emas bular. Bular hammasi primitivni bir narsalar bo'ladi. O'sha neyrografikalar ham o'tirib olib arterapiya shunaqa yangi metodlar chiqib ketgan, men beraman sizlarga buni. Beramiz, men Elchin ham, men ham sizlarga EFS terapiya, EFS terapiya. Kecha men shu Amerikadan o'qidim, sertifikat olaman ertangda. Yangi chiqqan, kecha tandirda buzilgan yangi metodlar chiqib ketyapti. Zo'r shikarni metodlar chiqib ketyapti. U metodlar ishlata olmaysizlar, bazalaring bo'lmasa. Nevroz nimaligini, shikoyatlar nimaligini, diagnoz psixat nima deydi? Psixotikki organizatsiya lichnosti bilan nevrotikka organizatsiya lichnostini va psixiatriyani hamda sog'lomlikdagi holatlarda nima qilmasalaring ajratib ololmasalaring to'siqlarini tushunmasalaring bu terapiyalarni ishlata olmaysizlar. Ishlatsalaring ham nima deydi ko'r olmaysizlar. Sizlar yaxshisizlar, yoshsizlar. Sizlar yoshsizlar, men u 52 ga kirdim. Sizlar yoshsizlar, sizlar hozirdan uni tagi tubidan o'rganib keyin shaqqillatib ishlaydigan bo'lishlaring kerak. Xo'p, tugatishga ketyapmiz. Elchin, shu yerdamisiz?
Ha, şu adamı. Nima oldingiz bugungi darsdan o'zingiz? Men Elchinga ko'p juda ham ko'p bilim berganman, lekin bu bilimlarni hammasini Elchin bilmaydi. Hozirgi aytgan bilimlarimni. Chunki bu psixiatriyaning bilimlaridi. Buni klinik psixologlar ham hammasini bilmaydi. Shuning uchun men kirdimki, hozir bir bo'lib beray, keyin ishlab ketasizlar. Ishlab ketayotganlaringda sizlarga fikrlashni normasi, fikrlashni nevrotik fikrlash, psixotik fikrlash, shizofreniyadagi fikrlash, hissiyotlar, nevrotik hissiyotlar, psixotik hissiyotlar yoki xalq xatti-harakatlar, nevrozda qanaqa, shaxs buzilishida qanaqa, u psixozlarda qanaqa. Ya'ni endi sizlar hammasini bo'lib tashlab hissiyotni, idrokni, tafakkurni, diqqatni, vola, irodani mana shu joylarga bunday bo'lib joylashtirib olishlaring oson bo'ladi. Endi biz o'sha insonni xarakteri, shaxs, xarakter va boyagi masalaga aytgan hissiyot, fikrlash haqida bir qancha darslar o'tishga to'g'ri keladi. Undan keyin diagnozga, undan keyin metodga o'tib ketamiz. Aha, Elchin, nima oldingiz o'zingiz? O'ylaymanki, hamma uchun foydali o'sha dars bo'ldi. Ya'ni o'sha nevroz holatlari diagnoz qilish, somatsenka haqidagi bir tushunchalar yaxshi naqal oldim. Kimda yana gapi bor, kimmi savoli bor va kimmi taklifi bor? Va sizlarga aytmoqchimanki, bu darsni 100ta, 10ta, 100ta, 1000ta odamga jo'nataveringlar. Boshqa institutlar, Termiz, aytaylik, Sirdaryo, Jizzax, Namangan, Andijon va Toshkentdagi nechta psixologiyasi bor institutlar bo'lsa, o'sha yerda tanishlaring bo'lsa, jo'nataveringlar. Nimaga? Nu, ro'za Ramazon oyida sizlar sovuq qilasizlar. Biz esa ham tekin darslarni berganda kam emas, ko'p odamlarga berish boshlaymiz. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom. Men biroz kech qoldim, lekin darsdan haqiqatdan juda ham katta anglashda bo'ldi. Ayniqsa nevrotik insonlar va ularni belgilari haqida gapirganingizda xuddi men o'zimni ko'rgandek bo'ldim. Chunki hayotimda bir oycha oldin shunaqa holat bo'ldi. Siz sanab bergan hamma belgilarni o'zimda ko'zdim ochig'i, hattoki hali hamon menda shu o'lim vahimasi o'tib ketmadi. Faqatgina 2 martagina konsultatsiya oldim, bosilgandek bo'lib turibdi hozir. Hozirgi suhbatdan, darsdan shuni angladimki, siz aytgandek aynan men ham shu vaziyatdan, ya'ni shu listdan chiqib ketishim uchun o'zimga o'zim yordam bera olamanmi? Shu savolni bermoqchi edim. Nevrotik shaxsda resurs bo'lmaganligi uchun o'zini o'zi olib chiqib ketish qiyin bo'ladi. Shuning uchun u boshida kimgadir suyanish xohlaydi, kimdir ishonishini, kimdir uni men qiynalayman deganda doktorga olib borishini, kimdir unga ichachishini, kimdir hayotda og'ir narsaga uchrading deb uni ichidagi yig'larini to'kishini xohlaydi. Sizda travma bo'lsa, o'zingiz chiqishingiz sal mushkulroq. Travma. Qanaqa travmalar bor? Nevrozga olib keladigan trigger travmalarni aytib beray. O'lik ko'rish, avariya bo'lishi, pul yo'qotish, uzoq vaqt davomida siquvlarda, siqilishda, qiynalishda, uni xor qilishlarini ichida chidab yashash, uyat, shantaj, pul yetishmasligi, azobli fikrlar. Mana shu holatlar hayotingizda bo'lgan bo'lsa, endi sizda katta yoki kichkina yoki dolgosrочный uzoq stress yoki muhtasham bitta juda katta stress bo'lgan bo'lsa, o'zingiz chiqarmaysiz. Bu PTSR bo'lgan bo'ladi. PTSRda psixoterapevt yoki klinik psixolog ishlashi kerak. Agar yengil darajada bo'lsa, o'zingiz chiqib ketishingiz mumkin. Yengil, masalan,
o'zingizdan kayfiyati shubha bo'lib qolyapsiz. Xavotirlanyapsiz, bitirsam boshlab olmayapsiz, prokrastinatsiya qilyapsiz. Bu holatlarda mo'jiza o'zingiz chiqishingiz mumkin. Lekin undan kattaroq bo'lsa, yaxshisi klinik psixologga kelib, psixoterapevtga ishlaganingiz ma'qul. Psixologlar endi uncha ishonmaydi. Boyagi aytgandek, men qiz chiqqan-ku, men Imona qizim chiqqan-ku. Duhovni meditatsiya degan narsalarga olib kiradi. Ya'ni nevrozni ustini yopadi. Ustini silliqlaydi, shpakrovka qiladi. Lekin shaxsda himoya mexanizmlarini o'zgartiradi. Himoya mexanizmlari o'zgarsa, siz boshqa tushunmaydigan bo'lasiz va chiqib ketasiz. O'sha darajada ishlay olish kerak. Biz o'rgatamiz sizlar, sekin-sekin o'rgatamiz biz sizlar. Rahmat ustoz. Anchadan beri siz bilan jonli suhbatda gaplashib juda ham xohlagan edim, chunki siz juda ko'p kitoblaringizni bizani kutubxonadan joy olgan. Alhamdulillah, bugun siz bilan gaplash baxti bizga nasib etdi. Berayotgan bilimlaringiz uchun kattakon rahmat sizga. Xo'p, yana kim savoli bor? Rahmat. Kim savoli bor? Bugunga yaqinlaymiz. Ah, xo'p, aytaring. Alaykum assalom. Xo'p, rahmat qilmoqchiman men. Men dunyoda ham ko'p ko'rganman. Shunga juda ham xursandman. Siz bilan muloqot qilganimga rahmat demoqchiman. Rahmat sizlarga ham rahmat. Xo'p. Bo'lmasa bugun yakunlaymiz. Rahmat kattakon sizga yaxshi bilimlaringiz uchun. Alloh rozi bo'lsin. Shu vaqtlarini iloji bo'lsa oldindan aytib qo'ysangiz, budiniklarimizdan tayyorlab boshidan oxirigacha eshitish niyatimiz bor edi. Men sizlarga chiroyli joylab ko'rsatmoqchiman. Mana shu yerda turibman. Men hozir Balidaman. Sizlardan 3 soat, 4 soat vaqt uzoqdaman. Yaxshi ko'raman dars o'tishni. Va bilimlarim berish yaxshi ko'raman. Men bilimlarimni oladigan martyu. Ya'ni og'ir bilimlar, bizning bilimlarimiz ancha og'ir bilimlar, ko'p o'qish kerak. Biz hozir bir ikkita kitoblar beramiz. Ingliz tilida ham bor, bu kitoblar rus tilida ham bor. Qaysi kitoblardan olganimizni hozir kitoblarini men sizlarga tashlayman, yana bir ikkita rasmlar ham tashlayman. Bugunga bo'ldi, sog' bo'linglar. Ha, yana e'lonimiz bor. Biz makterapiya kursini men Toshkentga borgandan keyin kitobi qo'limizga tegsa, o'sha kitob bo'yicha biz sizlarga konsultatsiya qilishda sразу o'rgatib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Mani YouTube'da, Telegram'da, mani kanalimga a'zo bo'linglar. Nasib ko'p narsa o'rgatamiz endi xolis. Alloh rozi bo'lsin. A'zo bo'lganmiz, rahmat sizga. Sog' bo'lingsiz ham.